assalomu alaykum aziz do'stlar hurmatli mehmonlar xonimlar janoblar aziz o'quvchilar hurmatli ota onalar hamshaharlar hamda shahrimizni aziz mehmonlari barcha barchanglarni poytaxtimizda qad rostlagan turkiston san'at saroyida yorug' yuzlar ila xush ko'rdik <laughs> demak bugungi tadbirimiz target xususiy maktabining muhtaram prezidentimiz aytganlardek, yangi o'zbekistonni birgalikda quramiz shiori ostida men yangi o'zbekiston uchun nima qilmoqchiman bizning ota bobolarimiz kim bo'lganu biz kim bo'lishimiz kerak mavzusidagi mega treningi target international school mas'uliyati cheklangan jamiyat direktori target brendi asoschisi bekzod murodovich jalilov tomonlaridan olib boriladi demak target maktabi to'g'risida qisqacha ma'lumotlar berib o'tamiz bunda farzandlaringizni katta hayot sari qadamlariga turtki bo'ladigan ta'limlar biznes olamiga katta hayot olamiga it sohasi bo'yicha chuqurlashtirilgan bilimlar qolaversa ingliz tili arab tili mental arifmetikasi zamonaviy iqtisodiyot va arab moliyasi fanlari chuqurlashtirib o'rgatiladi target international school filiallari xususiy maktablar sergelida va tinchlik dahalarda mavjud o'quv markazlari sebzizor sergeli to'r sergeli yetti uchtepa chilonzorda ikkita filial tinchlik va qoraqamishda it maktablari mavjud demak sahnaga aziz do'stlar qarshi olasizlar target international school mas'uliyati chelagan jamiyat direktori va target brendi asoschisi bekzod murodovich jalilovni qarshi olasizlar marhamat assalomu alaykum aziz o'quvchilar aziz ota onalar aziz mehmonlar xush kelibsizlar bugungi mega treningimizga kichkinagina kechikkanimiz uchun ming bor uzr so'rayman demak kechikkanimizni asosiy sababi sizlarda bu yerda ozgina bo'lsa ham muhitga his qilinglar degan maqsadda kechikdim chunki bitta harakatimni bilasizlar o'quvchilarimda trening borda o'quvchilar nimadir his qila olyapsizlarmi shu yerda o'tirib katta auditoriya katta sahna bu, sahnada silah, yani bu sahne, geyem, sahnadan oldin sizlar faqatgina qo'shiqchilarni qiziqchilarni ko'rgansizlar ana endi bu sahna ilm ahliga ham xizmat qiladigan bo'ldi biz endi shu sahnadan turib sizlarga trening o'tamiz xudo xohlasa prezidentimizni yoshlarga murojaatini yoshlar kunidagi suhbatlarni eshitib va hozirgi e, siyosatimizda yoshlar uchun tadbirkorlik uchun qilayotgan ishlarini ko'rib bugungi mavzuni aynan yangi o'zbekiston uchun yangi loyiha deb nomladim sababi endi xudo xohlasa ko'rasizlar nasib bo'lsa har oy har oy mana shu sahnada yokida bundanda kattaroq sahnalarga o'tamiz xudo xohlasa har oy endi biz har xil mavzuda yangi yangi mavzularda sizlar bilan trening olib boramiz ho'p demak treningni bo'lmasam sekin boshlaymiz ho'p demak trening rejasi bilan tanishtiraman kirish qismida o'zim haqimda qisqacha targetni maqsadi va qadriyatlari haqida targetda besh yillik strategik maqsadlarni tuzib chiqqanman strategik maqsadlar haqida qisqacha gapirib beraman ikkinchi qismda orqada qolish sabablari ya'ni nima uchun aynan biz bizni yurtdoshlarimiz millatimiz orqada qolib ketganligining sabablarini tushuntiraman bunda mahalliy ota onalarning eskicha qarashlari boy ota onalarning qarashlari ikki minginchi yildagi eskicha qarashlar haqida gaplashamiz uchinchi qismda o'zlikni anglash ya'ni sabablarni aniqladik endi o'zimizni anglashimiz uchun arablarning biz haqimizdagi fikrini eshitamiz sessr davrining bizga qoldirgan meroslari haqida gaplashamiz boy va kambag'allarga xos bo'lgan so'z va iboralar haqida gaplashamiz ong osti bilan ishlaymiz va o'zim tomonidan ishlab chiqilgan aktavani ko'rsataman sizlarga keyingi qismda to'g'ri maqsad qo'yish haqida gaplashamiz demak boshida kirish qilib oldik orqada qolib ketgan sabablarni aniqladik o'zimizni angladik ana endi maqsad qo'yamiz maqsad qo'yishdagi mening qarashlarim bilan o'rtoqlashaman amerikanig garvard universitetining tadqiqoti amerikaning stenford universitetining tadqiqoti haqida gaplashamiz smart texnikasi maqsad qo'yishdagi smart texnikasi haqida gaplashamiz va to'g'ri maqsad qo'yishda dunyoqarash va hayotga bo'lgan munosabat haqida gaplashamiz oxirgi qismda yakunlash qismida trening natijalarini tahlil qilamiz ya'ni bugun men sizga nima o'rgata oldim buni sizlar bilan birgalikda tahlil qilamiz uh, bugungi kunimiz faqat meni treningimdan iborat emas meni treningimdan so'ng uh, iqtidorli o'quvchilarimizni stipendiya olgan o'quvchilarimizni taqdirlaymiz insho tanlovida eng kuchli insho yozgan o'quvchilarimizni taqdirlaymiz o'quv yilimiz boshlangandan shu kunga qadar eng yuqori natija ko'rsatgan o'qituvchilarimizni taqdirlaymiz iqtidorli o'quvchilarimiz tomonidan ingliz tilida sahna ko'rinishlar eshitamiz va mehmon biznesmen spikerimiz bor ularga so'z berib ularni qanday qilib biznesga kirib kelgani va nima uchun chet eldan o'zbekistonga qaytib kelib biznes qilayotganligini o'rtoqlashadilar ularga so'z beramiz demak azizlar boshlaymiz target asoschisi kim ya'ni men behzod jalilov murodovich o'zi asli surxondaryodan o'ttiz uch yoshdaman ikki ming o'n to'rtinchi yilda bakaral yo'nalishini toshkentdagi singapur menejmentni rivojlantirish institutini bitirganman ungacha ikki yil o'zimizni mahalliy universitetlarga topshirganman diplomatiyaga topshirganman yiqilganman kiraolmaganman moliya universitetiga topshirganman yiqilganman kir olmaganman sababi o'ta haqiqatparast edimda uchta fandan zo'r tayyorlanganman uch yil tayyorlanganman faqat bilim bilan kiraman deb o'ylaganmanda xato qilganmanda fikrlashim xato bo'lganda bilim bilan kirish o'sha paytlar juda qiyin edi ikki ming sakkiz ikki ming to'qqizinchi yillar haqida gapiryapman xudoga shukur hozir уже vaziyat boshqa demak toshkentda o'sha paytda singapurni universitetini filiali ochilgan edi chet elga ketish biz uchun juda murakkab bo'lganda chunki surxondaryodan zo'rg'a o'zi toshkentga e kelganman uydagilarimni ko'ndirib chet elga ketish deganda de, уже uydagilar hech qanaqasiga katегориchеskи qarshilik qilgan shuning uchun hech bo'lmaganda chet el universitetini toshkentdagi filialida o'qiy deb singapur menejmentni rivojlantirish institutiga topshirganman va birinchi kursligimdayoq to'g'ri qaror qabul qilgan ekanligimni tushunganman ya'ni yaxshi ham 2 yil yiqilgan ekanman deganman sababi birinchi kursligimizda lik o'qituvchi hindistonlik o'qituvchi singapurlik o'qituvchi angliyalik o'qituvchilar kirib dars o'tyapti chet el o'qituvchilaridan olayotgan bilimni ko'rib yaxshiham ikki yilli qilgan ekanman xayri bekorga emas ekan deb deb o'zimga xulosa qilganman mutaxassislik moliya yo'nalishini tugatganman ikki ming o'n beshinchi yilda demak target o'quv markaziga asos soldim uh, birinchi ochgan paytimizda nomi target bo'lmagan boshqa nom bo'lgan keyin ikki uh, ming o'n oltinchi yilda o'sha uh, amerikada ko'rganimdan keyin amerika orada uh, o'quv markaz ochishimdan oldin amerikaga ketganman ya'ni universitetni bitirib amerika davlatiga ketganman sababi orzular mamlakati men endi amerikada qolib ketaman ukalarimni amerikadan turib поддержка qilaman ota onamni поддержка qilaman katta farzand bo'lganim uchun men amerikaga ketish bu jon jahdim bo'lgan e, va borib olganimdan keyin u amerikaga kelib oldim endi mazza qilib ishlayman deb yurgan bir paytimda e, sten nimani garvard universitetini oldidan o'tganman mitni oldidan o'tganman yana bir nomi esimda yo'q bitta universitetni oldidan o'tayotganimda shunday toshga yozib qo'ygandi ushbu universitetga falonchi pistonchi tomonidan bir ming sakkiz yuz nechinchi yilda asos solingan deb o'shanda juda qattiq insight olganman ya'ni nima men amerikada yursam shu inson kabi men bo'lolmaymanmi deganmanda o'sha inson g'ayriddin inson universitet ochibdi bir ming sakkiz yillarda va hozirgacha uni universiteti ishlayapti minglab millionlab talabalar bitirib chiqyapti va savobi o'sha insonga borib turibdi oxiratini ziynatlab turibdi o'shanda chiq etib ko'zim ochildi va o'zbekistonga qaytishni zudlik bilan qaytishga harakatni boshladim nimaga qaytish deganda men ham millatimga xizmat qilaman deb o'zbekistonga qaytdim azizlar ming o'sha ishim zo'r bo'lsin amerikalik rahbarlarim qol yordam beramiz seni shu yerga imkon qilib beramiz hamma narsa qilib beramiz qol deyishdi işte. endi zo'r ishchi kimga kerak emas to'g'rimi qol deyishdi yo'q dedim kechirasiz men millat uchun xizmat qilishim kerak ekan yani, deb qaytganman azizlar va o'sha eng kichkina o'sha qo'limizdagi pul mablag' bilan asta sekin Uh, o'quv markaz kichkinagina o'quv markaz ham bor uchtepa tumanida uh, boshlaganmiz ana undan keyin asta asta strategiyalar tuzib qadamma qadam ko'tarilishni plan tuzganman endi universitetda o'rgangan bilimlarimni hammasini qo'llay boshlaganman moliyaviy tomondanchi deganda de, savol bo'lishgan qolaversangchi o'sha yerda yaxshi pul topyapsanku deganda de, men samolyotda o'tirgan paytda shunaqa o'zimga o'zim va'da berganman juda qattiq va'da berganman men amerikani tashlab o'zbekistonga qaytyapmanmi amerikada qolib topish mumkin bo'lgan pulni men o'zbekistonda topaman deganmanda alhamdulillah topaman deb turib shunaqangi qattiq shijoat bilan kirishganman shu shijoatim shu o'zimga o'zim bergan va'dam bilan o'quv markazimni polini yuvganmanda bilasizmi shunchalik darajada qattiq bo'lgan <laughs> u payta uylanmaganman oila qurmaganman kimdir meni uyda kutmaydi ota onam surxondaryoda kechasi bilan pol yuvsam nima qilibdi deganmanda de, tushunyapsiz de. a mana shunaqangi shijoat bilan men kelgandim o'zbekistonga bu nima bo'ldi bizni prezentatsiya bolalar qo'yib beringlar ho'p keyin orada уже keyingi davlatlarga yurish boshlandi chunki chet elga chiqmasam turolmas edim har chet elga chiqqanmda menda ideyalar keladi yangi g'oyalar keladi o'zimga motivatsiya olaman moskvaga tashrif buyurganman biznes yuzasidan bir rossiyaliklar bilan hamkorlik qilib ko'rish maqsadida bir yil hamkorlik qilganman hamkorligim evaziga amerikaga o'quvchilarni jo'natganman xitoyga uh, bordim bir yangi ideyalar olib kelay deb yaponiyaga ya bordim yaponiyaga ya, o'zbekiston fuqarolarini tayyorlab yaponiyaga ya ishga jo'natish maqsadida u yerda kompaniyalar bilan hamkorlik qilish uchun tailandga bordim yangi ideyalar uchun arab amirligiga bordim yangi ideyalar arablar bilan hamkorlik qilish uchun hamkorlikka erishdim va arablar bilan ozgina qisqa fursat bo'lsa ham birga ishladim ya'ni o'zbekiston fuqarolarini tayyorlab arab amirligiga ishga jo'natardim ho'p hayotdagi shiorim insonlarga bilim berish va ish bilan ta'minlash orqali insonlar qadrini oshirish o'zimga mottoim bor bu o'z ustingda doim ishla va qadringni oshir oliy maqsadim ollohni rozi qilish alloh roziligi uchun biznes ochganman alloh roziligi uchun millatimga xizmat qilaman rahmat ho'p endi har bir inson hayotda ustozsiz bo'lmaydi demak maktabda dars bergan ustozlarim universitetda dars bergan ustozlarim juda yam ko'p biznes sohasida ustozlarim bor ibrohim guliyamov mirzohid akam bor akbarov muslim xoldorov psixologiya bo'yicha mirzakarim norbekovni kurslarida qatnasib psixologiyani o'rganganman robert keysaki studentlik paytimdayoq robert kesakini shijoat bilan o'qiyman izlanaman doim ularda ularni nima deydim, virtual ustoz sifatida ko'raman Brian Tracy studentlik paytimda juda ko'p o'qigan kitoblarim brand reysiga tegishli Tony Robbins bolalarga motivatsiya berish ularni shijoatli uyg'ota olish bo'yicha Tony Robbinsdan ko'p narsa o'rganganman bular uchovini ham bilasizlar amerikalik bittasi yapon millatiga mansub lekin amerikada ijod qiladi ho'p targetning maqsadi endi qisqacha qilamiz xalqimizga to'g'ri ilm va tarbiya berish va ish bilan ta'minlash hamda to'g'ri yo'l ko'rsatish orqali qadri va sha'nini oshirish yoshlarni kelajakda lider qilib tarbiyalash va hayotda maqsad qo'yib yashashni o'rgatish dunyoning top universitetlarida o'qishi uchun yoshlarga kerakli ta'limni berish hujjat topshirish va viza olish masalasida ko'maklashish yoshlarni maktab chog'idayoq biznes ruhida tarbiyalash va abituriyentlik vaqtida studentdek studentlik vaqtida esa biznes egasidek fikrlashi uchun zarur bilim va ko'nikmalarni berish universitetni tamomlagandan so'ng biznes boshlashlari uchun mentor ya'ni yo'l ko'rsatuvchi vazifasini bajarish e'tibor bersangiz maqsadlarimiz o'zimning hayotdagi maqsadimdan kelib chiqib tuzilgan va men qadriyat ishlab chiqdik jamoamiz bilan birgalikda bu qadriyatlarimiz o'zimizni maqsadimizga hamohang qilib demak qisqacha halollik va adolat jamoaviy birlik va liderlik xayriya ishlarida faollik kutilganidan ortiqroq natija berish haqqa xiyonat qilmaslik o'z ustida doim ishlash vaqtdan unumli foydalanish kamchiliklarni rahbariyatga yetkazish mijoz manfaatlari ustunligi yolg'on ishlatmaslik ichki sir omonatdir qoidalarga amal qilish mijozlarni rozi qilish orqali hurmatiga erishish mijozlarni lider qilib tarbiyalash samimiylik doim tabassumda yurish g'iybat qilmaslik azizlar bu bizni targetimizni butun jamoasini qadriyatlari mana shu qadriyatlarni qo'l qo'ygan asosida bizni jamoa de shakllangan demak siz ko'nglingizni to'q qilishingiz mumkinki targetda ishlayotgan har bir inson mana shu qadriyatlar bilan tanishib chiqib qo'l qo'yadi buni albatta ichida har bittasini ichida tushuncha bor ularni o'qib yodlab keyin targetga ishga kirishadi Xo'p, targetning 5 yillik strategiyasi nima uchun siz targetda o'qiyapsiz o'quvchilar siz bilishingiz kerak siz o'qiyotgan dargoh ertaga 5 yildan keyin qanaqa ko'rinishga ega bo'ladi va orada 2-3 yildan keyin qanaqa ko'rinishga ega bo'ladi mana mana shu diagramma qilib yasab chiqdim strategiyamizni hozir mana 2022 yilda turgan bo'lsak demak maktab xususiy maktabimiz 2021 yilda boshlangan kelajakdagi mana shu diagrammani men amalga oshirish uchun astoydil harakatdaman ya'ni birinchi diagram boshlanadi target kids ya'ni targetning bog'chasi targetning bog'chasidayoq ilm berishni boshlaymiz bunda yoshga e'tibor bersangiz o'quvchi yoshi ikki yoshdan qamrab olinadi va yetti yoshga chiqqanda xususiy maktabimizga o'tadi biznes ixtisoslashgan xususiy maktab maktabda o'qiydi o'n sakkiz yoshgacha bu maktabni ichida nimalar yo'lga qo'yiladi it hub it ni o'rgangan o'quvchilarimiz maktabni ichida it hub tashkil qilinadi it hub orqali maktab o'quvchisi pul ishlay boshlaydi ko'chadan zakazlar ol ya'ni e, anaqa zakaz buyurtmalar olib pul ishlay boshlaydi demak men maqsad qildim mening maktab o'quvchim maktab chog'idayoq pul ishlashni boshlasin nimaga chet eldagi nimaga yevreylar nimaga arablar nimaga amerikaliklar maktab bolasi pul ishlay oladiyu bizni millat vakili pul ishlay olmas ekan men shuni qilmoqchiman dizayn klub qilmoqchiman dizaynimni no hozir o'rganishyapti şey o'quvchilarimiz ertaga dizayn klub ochiladi va dizayn menimcha sergelida ochildi boshlashdi adashmasam to'g'rimi sergeli o'quvchilari dizayndan pul topishni işte boshladilaringmi pul topganlar bor a bugun menimcha bir kishini taqdirlaymiz besh yuz dollar pul topgan bitta o'quvchimiz dizayn klub orqali Rabata robototexnika klubini ochamiz robototexnika ertaga kelajakda biznesmen bo'lib yetishishi uchun fikrlash qobiliyatini rivojlanishi uchun robototexnika darslari va klubini ochamiz darslari yo'lga qo'yilgan endi klubini ochamiz biznes tarup klubini ochamiz ya'ni siz maktab chog'igizda yo'q biznes ideyalar qila olishingiz start uplar bilan shug'ullana olishingiz uchun men sharoit yaratmoqchiman to'qqizinchi sinfgacha mana 5. sinflarimiz bor 6. sinflarimiz bor siz to'qqizinchi sinfligingizda xudo xohlasa st sertifikatini ielts sertifikatini olib universitetga kirish darajasiga yetkazib olamanda o'ninchi o'n birinchi sinfligingizda men sizni biznesga olib kirib ketaman 10-11 sinf bolasi universitetni bitirgan bola bilan tenglashtiraman mana shuni maqsad qilib qo'yganman azizlar o'sha maqsadni qilish uchun men lekin hamma ishga tayyorman xudo xolasin. 10-11 birinchi sinfligida beshinchi sinf hozir meni beshinchi oltinchi sinf o'quvchilarim o'ninchi o'n birinchi sinf bo'lganda уже biznes ideyasi bor startup qila oladigan darajaga olib chiqmoqchiman xudo xohlasa demak target universiteti ikki ming ikki ming yigirma min, min, to'rtinchi yilga maqsad qo'yilgan target universitetini ochilishi bu universitet ham faqat biznes itga ixtisoslashgan bo'ladi boshqa narsaga emas hozirgi uh, kunda target consulting kompaniyamiz ishlab turibdi ikki ming o'n sakkizinchi yil oxirlarida ochilgan buning vazifasi o'quvchilarimizga to'g'ri universitet tanlashida va talabalik davrida ish bilan ta'minlashda ko'maklashishga yordam beradigan katta bir konsalting kompaniyaga aylanadi va ikki ming yigirma to'rtinchi yildan boshlab amerikada ofis ochiladi yevropada ofis ochiladi malayziyada turkiyada yukeyda shu davlatlarda ofis ochib o'zim jo'natgan o'quvchilarimni o'zim o'sha yerda yordam bermoqchiman pоdдержка qilmoqchiman shunchaki chet elga jo'natib qo'yib bo'ldi men missiyamni bajardim emas e'tibor bering men sizni qirq yoshingizgacha men siz bilan birga kamida qirq yoshingizgacha mana o'quvchilarning yoshi deb qo'ydim ikki yoshdan boshlab olmoqchimanda qirq yoshigacha men o'zimni birga olib yurmoqchiman ya'ni ikki ming yigirma beshinchi yilda ochmoqchiman target biznes va hr konsalting kompaniyasini bu kompaniyaning vazifasi universitetni bitirgan o'zimni o'quvchilarim ertaga biznes boshlashida o'zim yordam berib ko'maklashmoqchiman va hr konsaltingda studentlik paytidayoq chet elga jo'natgan o'quvchilarimni studentlik paytidayoq o'sha yerdan yaxshi ishlar topib berishga yordam bermoqchiman o'zimizni universitetda o'qiyotgan davridayoq ularga yaxshi ishlar topib bermoqchiman ya'ni biznesga aloqa qilmoqchiman universitetda o'qish davri bu faqatgina o'qish emas ham tajriba yig'ish davri ham pul ishlash davri o'sha uchta maqsadimni qilmoqchiman demak universitetda o'qiyotgan bola ham bilim o'rganadi ham tajriba o'rganadi ham pul topadi mana shu ishni bajarish uchun men target biznesh konsalting kompaniyasini ochaman bu xudo xohlasa mana ikki ming yigirma beshinchi yildan boshlanadi ikki ming yigirma yetti yigirma sakkizinchi yilgacha mana besh yillik strategiyada xudo xohlasa ko'rasiz slaydim yo'qolib qoldi bolalar mana shu planlarimni amalga oshiraman xudo xohlasa viloyatlardan ochiladimi degan savol juda ko'p keladi albatta ochamiz viloyatdan franshiza uslubi orqali ochamiz franshiza uslubi orqali viloyatlarda ham o'nta har bitta viloyatda aslida o'n ikkita viloyat bo'lsa o'n ikkita viloyatda ham franshiza orqali targetni maktablarini ochish niyatimiz bor demak qisqacha targetni besh yildan keyin qanaqa holatga kelishini mana xudo xohlasa ko'rib turibsizlar endi keyingi etapga o'tamiz mahalliy ota onalarning eskicha qarashlari va boy ota onalarning qarashlari bilan solishtirib qilib o'zim tuzib chiqdim buni o'tgan yil ham o'tgan yilgi o'quvchilarimga qaysidir qismlarini o'rgatganman va bugungi treningimizda yana ham boyitdim bu ma'lumotlarimni demak ota onalarga ham foydali bo'lish uchun ham sizlarni ham bugun chaqirganim sababi shuni e, nima qilib berin men farzandingizga nimani o'rgatyapman nima deyapman men sizni farzandingizga siz ham bilishingiz uchun hamma ota onalarni ham bu yerga yig'dik demak ketdik farzandimga hamma narsani qilib berdim endi o'zi biladi eshitganmisizlar shunaqa gapni o'quvchilar eshitganmisizlar sakkiz <laughs> yil davomida ota onalar bilan ishlayverib ishlayverib men qulog'im o'rganib ketdi bunaqa so'zlargada farzandimga hamma narsani qilib qo'ydim endi o'zi biladi o'qisa o'qisin o'qimasani ani borib mardikorlik qilsin bo'lmasam bir uylantirib qo'yamiz yoki erga berib yuboramiz shu bilan ketdi bir narsa bo'ladida deydi вообще noto'g'ri xatoda bu juda judayam xato gap a chet eldagi boy insonlar nima deydi farzandimga pul topishni o'rgataman pul bermayman deydi qanday qilib pul topishni o'rgataman deydi agar o'zim bilmasam pul topib topishni o'rgatadigan insonni oldiga olib boraman unga shogirdga qo'yaman deb turib farzandiga pul topish haqida o'rgataman men sizga amerikada bo'lgan bir voqeani aytib beraman Uh, bir yevreyni uyiga ishga bordik endi men ishlayotgan kompaniya logistika kompaniyasi logistika kompaniyaga zakaz bergan ya'ni xullas uh, zakaz bergan bitta yevreyni xonadoni biz bitta brigada bo'lib bordik yevreyni uyiga va biz uni mebellarini uh, nima deydi sochib tashlab uni upаковка qilib logis nima deydi ortish jo'natib yuborishimiz kerak edi boshqa uh, hududga o'sha paytda men uni mebellarini yig'ib turgan bir paytimda kichkinagina bolacha oldimga keldida qarashib yubormoqchi bo'ldi ushlab turmoqchi bo'ldi nimadir qilmoqchi bo'lib yordam berish uchun meni oldimga keldi kichkinagina bolacha va otasi oldiga keldida bolam buyoqq dedi ha ko'ryapsanmi buni dedi buni men pul berib ishlatyapman dedi pul berib ishlatyapman uning vazifasi bu ishlarni qilish seni vazifang emas sen unga borib yordam berish seni vazifang emas deyapti bola sekin chekindi chekindida keyin o'g'liga nima dedi sen kuzatib turgin bu xato qilmasin sen kuzatib turgin bu bizni buyumimizga shikast yetkazmasin endi yani kichkina bolachani endi turishini kar. yani, qarangda qarab turibdi qarab turibdida qarang yevreyni bolani kichkinaligidan odam ishlatishga o'rgatyaptida tushunyapsiza odam ishlatishga o'rgatyapti endi yani, o'sha yerda endi shunaqa ichimdan endi alam qilyapti endi chidab turibmanda endi to'g'risi borku shunaqa alam qilgan o'sha paytda hali men endi sizlarga ko'rsataman men ham millatimni shunaqa qilib ko'taraman hali deb o'zimga o'zim va'da berganmanda azizlar biz ham shu boshqa millat vakillarini mana shunaqa qilib men senga pulingni berdim endi sen ishlaysan deb boshqa millat vakillarini shunaqa qilib ishlataylik agar siz farzandingizga men senga hamma narsani qilib berdim endi o'zing bilasan desa yuraveradi boshqalarni qo'lida ishlab oddiy ishchi bo'lib mana birinchi xato qayerdan ketadi ota onani og'zidan chiqayotgan gapida ketadi eng birinchi xato farzandimga uy olib berishim kerak menimcha yuz foiz o'zbeklar shu ishni qiladi to'g'rimi eshitganmisizlar farzandimga uy olib berishim kerak achet eldagi ota ona boy insonlar nima deydi farzandim o'zi ishlab pul topib ozi uyga o'zi uy oladi men uy olib bermayman deydi lekin bizdagi mana shu qadriyatni yo'qotishimiz kerak men farzandimga uy olib beraman keyin mana keyingilari bor merosdan umidvor qilish bizni xalqimizga tekkan kasallik bolam men o'tganimda mana shu uy mana shu biznes mana shular hammasi senga bo'ladi deydi bola xursand kichkinaligidan ha otam o'lsa hamma narsa menga qolar ekan tezroq ketsa bo'lar ekan deydi to'g'rimi bolani yoshligidan ota жi unga trayektoriya chizib beryapti men o'lsam senga mana mana shu ashula senga qoladi bo'ldi sen mazza qilib kayfingi sursang bo'ladi deydi mana ota onani qilayotgan xatosi chet elda nima deydi merosdan umuman umid qildirmaslik uchun ham pul topishni ham o'zi mehnat qilib erishish kerak ekanligini o'rgatadi qarang boy insonlar nima qilyapti farzandiga o'zi mehnat qilib topish kerakligini o'rgatyapti vavilionnik eng boy odamda shunaqa joyi bor qarang vavilionlik millatdan avvalgi paytda bo'layotgan narsa vavilionda eng qadimgi vavilionda boy insonlar nima qilar ekan o'zini boyliklarini farzandiga qoldirish oldi bolasini oldiga chaqiribdida bolam mana senga e, bir qop tilla va bir qop ichida nasihatlar yozilgan qop bor o'n yil senga muddat o'n yil senga muddat qani sen nima ishlar qila olasan qo'lingda nima ish keladi deb chiqarib yuborar ekan bola o'n yil boyagi bir qop tillani maza qilib ishlatib kimdir kelib turib uni oldiga pulingni ber men senga zo'r biznes qilishni o'rgataman desa bo'ldi gap yo'q deb pulini berib mana bilasizlar a vavilionlik boy odamni o'qiganlar bormi mana malades o'sha nima deydi bir men zo'r zargarlar tushunaman desa oddiy bir toshchini qo'liga tillo zarlarni tushunaman degan gapiga aldanib pulini beradi xullas juda judayam ko'p aldanadida oxiri qo'lida bir tiyin pul qolmagandan keyin ikkinchi qopni ochadida ochib qarasa nasihat yozilgan ekan tillo nimaga kayf safoga berilgan insonlardan qochadi tillo tilloni to'g'ri yo'lda sarflashni bilmaydigan insonlardan qochadi tillo bilmay bilmagan sohasiga pul tikkan insonlardan qochadi deb karta loy taxtachaga yozib qo'yilgan bo'ladi va u keyin nima qilishni boshlaydi sekin borib kimgadir shogird tushib ishga kirib ish pul topa boshlaydi o'zi topgan pulini amal qilib taxtachadagi yozilgan gaplarga amal qilib tillo mutaxassis bo'lgan insonga yuqadi degandan keyin borib mutaxassisdan so'raydi qanday qilib pulni ko'paytirsam bo'ladi deb haqiqiy temirchidan borib so'raydi va u temirchiga pul tikib birgalikda biznes qiladida va u biznesi o'xshab katta pul topgan paytda ikki qop tillo qilib otasini oldiga qaytadi va qaytganda de, ota deydi mana siz menga bir qop tilla bergandingiz men shuni ikki qop qilib keldim deydi bolam endi men senga ishonib o'zimni biznesimni topshira olaman deb aytadi qarang o'zini biznesini topshirish uchun ham bolasini o'n yil sinab keyin biznesini beryapti bizdagi muammo bolam kel mana tayyor biznes ke senga kel seni ichida yur shuni o'rgan mana shu biznes senga qoladi mana bu juda yam xato chet elda unaqa ish qilishmaydi hattoki mana e, stiv jobsni bilasizlar olamdan o'tib ketgan bo'lsa bu ham butun kompaniyasini o'g'liga qoldirgan yoki farzandlariga qoldirgan yo'q o'zi ishlab topsin dedi o'zi ham mehnat qilsin o'zini kompaniyasini ochsin deb farzandlariga o'zi harakat qilish kerak ekanligini tushuntiradi demak o'quvchilar eshitib olinglar o'zim mehnatim bilan erishaman ota ona siz meni ilm olishimga imkon qilib bering bo'ldi qolgan moddiyatni ya'ni pul bilan bog'liq bo'lgan moddiyatni hammasini o'zim siz bergan ilm orqali men o'shanga erishaman deb aytishingiz kerak bo'ladi kelishdikmi amerikada ishlaganimda 18 yoshli studentlar ham biz bilan ishlar edi yoz oylari edi studentlar kelardi ishlashardi. men endi havas qilib oy sen amerikada o'qiysan Kim bilsam bittasi juda bir boyni bolasi ekan qarasam oddiy biz bilan qo'shilib ishlab yuribdi nimaga sen ishlayapsan sen otang boy bo'lsa bir biznes pul olib biznesz qilmaysan desam kechirasiz aka deydi men 18 yoshdan o'tdim deydi men borib ota onamdan pul so'rash men uchun amerikaliklar uchun or bu dedi men borib pul so'raolmayman ota onamdan dedi sen mayli boshqa millat vakilisan boshqa dunyoda o'sgansan boshqa madaniyatda o'sgansan lekin bilib qo'y dedi amerikada hech qachon biz borib ota onamizdan pul so'ramaymiz o'n sakkiz yoshga to'ldikmi uydan chiqib ketamiz dedi alohida kvartira olib biz ajralib chiqamiz mustaqil yashay boshlaymiz dedi men otam boy ekan deb turib borib qo'lidan pul olib unga ko'r ko'rona harakat qilmayman dedi men o'zim mustaqil erishishim kerak bu men uchun or deydi ko'ryapsiza o'zim живой nima deydi o'zim hayotda ko'rgan voqea keyingisi uylanishga pul berishim kerak ota onalarni fikri uylanishga pul bermayman boy ota onalar o'zi ishlab o'zi topib o'zi uylansin mana boy ota onani fikri men masalan o'zimni pulimga o'zim uylanganman va o'zimni farzandimga ham bemalol ayta olaman bolam men o'zimni pulimga o'zim uylanganman sen ham o'zingni pulingga o'zing uylanasan demak shunga hozirdan tayyorgarlik ko'rishing kerak deb turib men bolalarimga bemalol nasihat qila olaman chunki ota ona farzand uchun eng birinchi qanaqa e, namuna amerikalik o'qituvchim borlar edi tippens degan insho yozgan paytimda shu narsani menga ta'kidlagan esingdan chiqmasin ota ona farzand uchun eng birinchi namuna deb ana shu halim xayolimda qolib ketgan e, keyingisi universitetni kontrakt pulini to'lashim kerak bizda ota onalar hamma shu kechirasiz universitetni kontrakt pulini farzandingiz o'zi ishlab to'lashiga imkon yarating o'zi qilsin hamma narsa taqdirdan azaldan peshanaga yozib qo'yilgan bu hamma biladi bu gapni hamma narsa azaldan peshanaga yozib qo'yilgan agar farzandingizga shunaqa deyavering nima ha, bo'ladi u bo'ldi hammasi xudodan ekan peshanaga yozib qo'yilgan uje bo'ldi nima bo'lsa bo'ldi peshanadan bunaqa fikrlash xato nima uchun xato hamma narsa olloh hamma narsani olloh berguvchi lekin bolam sen faqat sababini qilishing shart deb farzandingizga o'rgatishingiz kerak bo'ladi hamma narsa ollohdan lekin qur'onda ham kelgan azizlar siz sababini qiling men beraman deb olloh aytadi sababini qilmasdan turib faqat so'rayversak xudodan so'rayversak peshonaga yozilgani bo'lardi deb sababini qilmaydigan bo'lsak azizlar u bo'lmaydi rivoyat bor maryam onamiz e, tug'ruq payti kelgan paytda juda og'ir holatga tushadi va allohdan juda qattiq nido qiladi kuch ber yordam ber lekin e, nido keladiki oldingdagi xurmo daraxtini silkit xurmo daraxti azizlar katta bir daraxt bo'ladi uni juda baquvvat inson ham uni silkitsa silkimaydiga silkanmaydigan umuman millimetr qimirlamaydigan juda kuchli daraxt juda mustahkam daraxt lekin nido keladiki shuni silkit maryam onamiz shunday qo'llarini cho'zib shu xurmoga qo'lini tegizgan ekanki xurmolar tushadi va xurmoni yeb kuch kiradi va o'sha tug'ruqdan qutuladi bu yerda nima kelyapti bu yerda ya'ni sababı. sababini qiling nido qilganingiz bilan umuman harakat qilmas ekansiz boyagi maryam onamizni qo'lini cho'zib xurmoga tegizgani bu sababi sababini qildiki xurmo tushdi va yeb kuchga kirdi demak farzandlarimizga biz ham sababini qilishni o'rgatishimiz kerak hozir siz o'quvchilar o'rganyapsiz ingliz tilini matematikani sababini qilyapsiz ertaga universitetga kirish sababini qilyapsiz harakat qilyapsiz sababini amalga oshirishga duo qilsak bo'ldi olloh beradi bu ham juda ko'p ota onalarda duo qil va tur o'rningdan sababini qil deyish kerak bu yurishingda sen odam bo'lmaysan hamma eshitgana shu gapni <laughs> bu yurishingda sen odam bo'lmaysan ota ona farzandiga bunaqa deyaversa u bu farzandni miyasida nima shakllanadi demak men odam bo'lmayman men odam bo'lmayman men odam bo'lmayman siz farzandingizga yaxshi ma'noda aytasiz ey sen bunday yurishingda odam bo'lmaysan deb lekin uni fikrlashi men odam bo'lmas ekanman degan fikrga keladi bu meni gapim emas ustozlarimni gapi azizlar eng juda katta psixologlarni gaplari ikkita psixolog ko'rgan bo'lsam treninglarda qatnashib o'rgangan bo'lsam ikkalasida ham подсознания ya'ni ong ostini shakllanishi va ong ostidagi fikrlar insonni harakatga keltirilishi haqida juda katta tushuntirilgan yani, hozir men ham sizlarga shuni tushuntirib beraman demak mana shu yerda ong ostiga juda katta ta'sir qiladi bu yurishingdan odam bo'lmaysan de degan gap boy ota onalar nima deydi men senga ishonaman bolam sen eng zo'ri bo'lishga qodirsan deydi bu yaponlar taktikasi sen yevreylar ham xuddi shunaqa sen bunga qodirsan sen qila olasan deb turib mana yaponlarda youtubed ko'rsalaring ham bor shu narsa o'qituvchisi ham treneri ham ota onasi ham shu gapni ushlab olgan sen bunga qodirsan qila olasan qila olasan deydi va u bolada ichida nima paydo bo'ladi ha men olar ekanman degan ichida tushuncha paydo bo'lib va u harakatga keladi shuncha o'qib odam bo'larmiding bolam umringdan bir kuning qolsa ham o'qi ilm ol ustozlarga ergash sen millat rivoji uchun nimadir qilishing shart iltimos ota onalar rasmga tushirib olinglar mana shu gapni aytaylik men maktabimda ro'yxat qildim o'quvchilarga aytish mumkin bo'lmagan so'zlar ro'yxatini qildim bir yuz qirqta chiqdi ishonasizmi bir yuz qirqta so'z topdik aytish mumkin bo'lmagan so'zlar odam bo'lmaysan yalqovsan tambalsan usan busan har xil gaplar uni qayerdan e bir yuz qirqtani meni hayolimda yo'q edi lekin hamma xodimlarimga topshiriq berdim hammalaring dedim kamida uchta to'rttadan shunaqa so'z aytasizlar hammasi yoshligida maktab chog'ida o'qituvchilari aytgan gaplarni hamma yozib chiqdi ishonasizmi bir yuz qirqta chiqdi bir birini takrorlamaydigan bir yuz qirqta shunaqa fraza chiqdiki bizni o'sha paytdagi e, nima deydi yo'ldan og'dirish uchun ishlatilgan iboralar hozir ularni ham birgalikda asta asta ko'rib chiqamiz yana bitta juda keng tarqalgan gap bor mendan so'rama bolam men tushunmayman eshitganmisizlar o'quvchilar mendan so'rama deydi men tushunmayman deydi boy ota ona nima deydi men bilmayman lekin biladigan odamni topamiz va uni oldiga o'zim seni olib boraman deydi tushunyapsiza boy ota ona nima qiladi bo'ldi Bu men buni bilmayman lekin men seni shu ishni biladigan insonni oldiga olib borib yo shogird qilaman yo o'rgattiraman a to'g'ri ota onangizga borib turib menga pul topishni o'rgating desa kechirasan men pul o'zim ishlay oylikka ishlaydigan bo'lsam senga qanday qilib pul topishni o'rgataman men bilmayman meni boshimni og'ritma deb uje nima qiladi ignor qilib yuboradi farzandini lekin boy insonlar nima qilishni işte, boshladi farzandiga uje pul topishni o'rgata oladigan insonlar qidira boshladi va pul topishni o'rgatish uchun ularga shogirdlikka qo'ya boshladi yoki o'shani darsiga ilmiga bera boshlashdi ko'p pul topsang boyiysan bolam eshitganmisan shu gapni ko'p pul topsang boyiysan lekin boy insonlar nima deydi bizni pul emas balki ongimiz boyitadi bolam deydi birinchi ongingni o'stir deydi fikrlashingni o'stir yaxshi o'qigin yaxshi ishda ishlaysan eshitganmizmi o'quvchilar yaxshi o'qigin yaxshi ishda ishlaysan bormi shu gap bu xato gap yaxshi o'qigan odam yaxshi ishda ishlashi balkim bordir lekin xato gap yaxshi o'qigin ertaga qo'l ostingda odamlarni ishlatasan uyalib qolmagin bolam deish kerak aziz ota onalar farzandingizga shu gapni ishlatib ko'ring o'xshamasa meni kelib kaltaklasangiz ham roziman farzandingizga qarab yaxshi o'qigin bolam ertaga seni ham qo'lingda insonlar ishlaydi ularni oldida sen uyalib qolmagin ilmsiz bo'lib ko'rinib qolmagin shuning uchun ham sen yaxshi o'qishing kerak deb aytib ko'ring qanaqa o'qiydi farzandingiz yoshligidan odam ishlatish haqida millatni ish bilan ta'minlash haqida fikrlatishni boshlang nega singapur davlati kichkinagina hududi bizdan kichkina lekin ko'rsangiz ishchi o'rin yaratgan boshqa qo'shni davlatlarni ish bilan ta'minlab tashlagan o'zini aholisi yetmaydi yaratilgan ish o'rniga koreya davlatini qarang yaratilgan ish o'ringa o'zini aholisi yetmaydi chetdan ishchi kuchi talab qiladi shunaqa darajaga o'sib ketdi bir koreyes bilan hamkorlik qilgan paytimda toshkentga mehmonga kelganda toshkentni aylantirib yurganimda bunday qaradida ko'chalarga bu bizni koreyani bir ming to'qqiz yuz yetmishinchi yillarini eslatyapti deydi yo'g'e dedim shuncha orqada qolib ketibmizmi desam ha deydi biz yetmishinchi yillarda shunaqa edik deyapti o'shanda ham bizni aholimiz yaponiyaga germaniyaga amerikaga faqat ish izlab ketardi deydi lekin o'sha chet şey, elga ketgan insonlar o'zini millatini himoya qilish uchun borib topgan pulini koreyaga qaytib biznes ochishni boshlashdi va o'zimizni aholini o'zimiz ish bilan ta'minlay boshladik mana hozir qarabsanki men seni oldingga keldim seni xalqingni ishni olib ketish uchun deyapti ko'ryapsanmi dedi sizlar ham shunaqa fikrlay boshlanglar deyapti qachongacha boshqa davlatdan ish qidirib yuribsanlar dedi to'g'risi o'shanda rosa uyalib ketganman o'zimizni aholini chet elga ish izlab ularga <laughs> chet elga jo'natish keyin o'sha ishimni şey yani yopib yubordim bo'lmadi meni qadriyatimga to'g'ri kelmadi qarang oddiy bir koreyesni lekin koreys millati bizdan aqlli bizdan kuchli degani emas ular ham yaponlarni qo'lida ishchi bo'lib ishlagan oddiy qora ishlar qilib yurgan lekin o'zini millati uchun ular birlashdi chet elda yurganlar hammasi qayta boshladi qaytgani ham kelib uy moshina olishga qiziqmadi biznes ochishdi biznes ochib o'zimizni aholini o'zimiz ish bilan ta'minlaymiz deb oldiga juda katta maqsad qo'ygan turklar ham xuddi shunaqa turklar ham borib tekstilni italiyadan borib o'rganib kelib o'zida tekstil kombinatlari ochib tekstilni keyin tekstil rivojlanib ketgan turkiyani buni o'quvchilarimiz yaxshi biladi men o'rgatganman gapirib berganman ho'p yaxshi o'qish masalasini kelishib oldikmi yaxshi o'qigin yaxshi ish yaxshi ishda işte ishlaysan işte, bu gap ssrdan qolib ketgan gap ikki minginchi yil eskicha qarashlarni ishlab chiqdim kuching yetgan universitetga topshir eshitganmiz a kuching yetgan universitetga topshir 10-11 sinflar <laughs> eshitganmisizlar <laughs> kuching yetgan universitetga topshir nima sizni kuchingiz eng pastiga yetadimi mana o'ylab ko'ring kuching yetgan universitetga topshir deganda insonning miyasida nima paydo bo'ladi men past ekanman degan fikr paydo bo'ladimi oliy ma'lumotli diploming bo'lsa bo'ldi chet el universitetida o'qima diplomi o'tmaydi eshitganmisizlar ish topish qiyin o'sha chet uh, el universitetini uh, o'qib kelgan odamga ish topish qiyin bu endi ikki mingnchi yilda qolib ketgan gaplar bu hozirgi davrga bu so'zlarni <laughs> ishlatmanglar <işletmeyel gülüyor> nimaga buni yozib chiqdim rasmga tushirib olinglarda ishlatmanglar unaqa gaplarni davlat ishi ishonchli xususiy ishlarga ishonch yo'q to'g'ri bor edi ikki mingnchi yillarda e xususiylar yopilib ketyapti xususiylar bankrotga uchrab ketyapti undan ko'ra bolam davlat ishi yaxshi davlat ishida ishla menda bo'lgan shunaqa ish universitetni bitirganimdan keyin uydagilarim davlat ishida ishlashing kerak davlat ishida ishlashing kerak deb moliya vazirligiga hujum bo'lgan dавай mana shu ishga kirasan shu yerga ishga kirasan moliya vazirligida uch oy stajirovka o'taganman davlat ishlarini qanday ishlash prinsiplarini o'rganish uchun va fikrlay boshlaganman men davlat ishidamanmi yo chet elga ketishim kerakmi yo tadbirkorlik qilishim kerakmi degan fikr o'sha paytda bo'lgan ya'ni universitetni uchinchi kurs edim o'sha payt bitirganimdan keyin qattiq bosim bilan yo'q sen davlat ishida işte, ishlaysan deb uydagilarni qattiq bosim qilishgan chunki shuncha pul to'lab misol menda bir yilimda uydagilarni to'lab bergan bir yilim grant yutib olganman ikki yilda amerikaga borib ishlab kelib kontraktimni o'zim to'laganman demak bir yil ota onam meni kontragtimni to'lagan qolgan uch yilini o'zim to'laganman shuncha pul ketdi universitetingga ana endi sen shu pullarni oqlab davlat ishiga kirib ishlashing kerak degan men aytganman aya iltimos men bu shijoatim bilan davlat ishida işte ishlayolmayman to'g'ri tushuning uch oy mana stajirovka qildim men chidolmadim uyoda men kimnidir buyrug'ini eshitib o'tirib yoki ko'r korona o'tirib ishlayolmayman vijdonim qabul qilmaydi keyin ular berayotgan pul menga to'g'ri qoplamaydi yo'l kiram bilar abetimga yetar ekan xolos men katta katta maqsadlarim bor edi iltimos meni majburlamang deganman amerikadan qaytganimdan keyin ham yana shu muammo bo'lgan yo'q yana давай davlat ishiga kirasan keyin men nima qilganman amallab ana ish topyapman mana ish topyapman deb aldab aldab oxiri o'quv markazi buyoda o'quv markazi ochib olgan edim aldab aldab ha ish topyapman topdim mana endi bo'lyapti bo'lyapti deb turib oradan bir olti oy yetti oy o'tkazganmanda keyin uyga borganda aytganman aya xafa bo'lmang men davlat ishida işte, ishlamadim tadbirkorlikni boshladim qo'limda o'nta odam ishlaydi qarang o'nta odamni ish bilan ta'minlab ularga oylik beryapman bu zavqku deganmanda e qanaqa necha pul topyapsan desa o'shanda to'g'risini aytaman bir <laughs> million so'm o'zimga foyda chiqardida ozgina foyda chiqardi lekin qaysidir xodimga uch million to'rt million oylik berardimda o'zimga bir million chiqardi keyin uyalardim aytishgada ha chiqyapti yaxshi bo'lyapti deb qo'yaverardim keyin o'sha o'tirib strategiyalar qilib izlanib intildimda bir yil ichida bitta moshina oldim moshina olganimdan keyin ayamga aytdim ayam mana ko'rdingizmi mehnat qilib mana moshina oldik agar men davlat ishida ishlaganimda bir yilda moshina ololarmidim dedim, dedim. yo'q ololmasding ana yani, endi menga ruxsat berasizmi biznesimni davom ettirishga ruxsat bolam malades bosaver dedim ya'ni ota onamni ishonchiga kirish uchun amallab o'sha birinchi natijamni ko'rsatishga harakat qilganman azizlar mana sizlarda ham xuddi shunaqa to'siqlar bo'lishi mumkin nima qilamiz ota onani o'zimizni mehnatimiz bilan ishonchini qozonishimiz kerak bo'ladi ey ota e, onam menga ishonmaydi menga yo'l bermaydi deb juda ko'p bola meni oldimga keladi xafa bo'lma deyman hozir men uni sababini ham tushuntiraman xafa bo'lma u seni ota onang ho'p degin lekin o'zingni mehnating bilan isbotla senga ota onang ishonishi uchun senda nimadir bo'lishi kerakku dedim va bolalar harakat qila boshlashdi zo'r zo'r universitetga kirib turib ota onasini duosini ola boshlashdi mana ota ona mana menni mahalliy universitetga kiraver degandingiz lekin men mana chet el universitetiga kirdim mana natijam degandan keyin ota onalar yig'lagan borku ishonmas edim man bolamga qanday qilib bu natijaga erishdim men umuman ko'chada chang to'zonda yurgan bolam chet el universitetiga kirishi mumkinmi mü? deb xayolimga kelmagandi deb yig'lardim men yani, ota onalar oldimga kelib oddiygina qilgan ishim bolaga o'zingni natijangni ko'rsat ota onangga deb tushuntirganim azizlar uni nima men pul berganim yo'q o'qishga kirgizib qo'yganim yo'q imtihonga kirib unga yordam berganim yo'q shunchaki fikrlashini o'zgartirdim xolos bir voqea bo'lgan ikki ming yigirmanchi yilda karantindan endi chiqqan bir paytimizda ofisda o'tirgandim bir ayol keldi bekzod dedi bir maslahatingga keldim farzandi bilan keldi o'g'li bilan vodiydan kelishgan ekan toshkentga farzandim universitetini o'zgartirmoqchimiz kontrakt pulini olmayapman dedi diqqat bilan eshiting işte, ota ona aytyapti farzandimni kontrakt pulini olmayapman qaysi institutda o'qiydi desam inha universitetini birinchi kursni tamomladi hozir ikkinchi kursga o'tish kerak paytidi hali avgust oyida o'tiribmiz yaxshi kim to'lardi oldin dedim o'zim to'laganman oldin karantindan oldin kichkina biznesim bor edi o'sha orqali men farzandimni kontraktini to'lardim dedi yaxshi bu yil nima muammo desam karantin orqali biznesimiz yopildi endi men kontrakt pulini olmayapman bolaga shunday qaradimda ieltsing nechchi dedim olti yarim dedi kursdoshlaringdan birontasi ishlab pul topadimi desam ha topishadi kontrakt pulini to'la desam ha to'lashadi nimaga sen qilmaysan shu ishni desam onasi yig'lab yuborsa bo'ladimi e opa nimaga yig'layapsiz desam bolam bilasanmi o'g'lim oyi ishlamoqchiman pul topmoqchiman degan bir paytda men yo'l qo'ymadim faqat o'qigin bolam sen faqat o'qigin men o'zim ishlab senga pul beraman men o'zim seni ishlab kontraktingni to'layman sen faqat o'qigin bolam deb men bolamni oldiga to'siq qo'ygan ekanman dedi ana ko'rdingizmi dedim hamma ayb o'zizda nega farzandingiz olti yarim ielts bilan bemalol ish topsa bo'ladiku bemalol ingliz tilidan dars berib turib pul topishi mumkin ediku nimaga unga qarshilik qildingiz dedim universitetda o'qiydi darsdan keyin bemalol ishlashi mumkin unaqa ertalabdan kechgacha o'qish emasku dedim universitetini tashlattirmang boshqa joyga olmang dedim imkon bering farzandingizga o'zi ishlab pul topishni o'rgansin kontrakt pulini o'zi to'lasin dedim xursand bo'lib chiqib ketdi bormi bizda ham shunaqa o'quvchilar o'zi ishlab pul topaman deganlar bormi balandroq ko'taringlarda ota onalar ko'rsin hammasi o'zingga bog'liq eshitganmisizlar hammasi o'zingga bog'liq hammasi o'zingga bog'liq hammasi o'zingga bog'liq yo'q xato fikrlash bu hammasi o'ziga bog'liq bo'lganda hamma boy bo'lib ketardi hamma zo'r pul topib ketgan bo'lardi nimaga hamma zo'r pul topib ketmayapti nimaga hamma boy emas hammasi o'ziga bog'liq bo'lsa hamma xohlaydiku boy bo'lishni to'g'rimi eskicha qarash deb yozib qo'ydim hammasi o'zingga bog'liq deyish eskicha qarash azizlar hozir <gazim> men buni sharhini tushuntirib beraman pul hamma muammolarni hal qiladi juda judayam qo'pol xato tadbirkor yoki biznes egasi bo'lish uchun oliy ma'lumotli bo'lish shart emas to'g'ri ikki mingnchi yilda shunaqa edi oliy ma'lumotli bo'lishing shart emas oddiy bir do'kon ochishing mumkin oddiy bir ish qilishing mumkin lekin hozirgi kecha kunduzda va sizlar hozir ertaga universitetni bitirib chiqayotgan bir davrda oliy ma'lumotga ega bo'lmagan ilmi yuqori bo'lmagan inson biznesda juda qoqiladi juda qiynaladi mana sizga hozir oddiy misol aytishim mumkin nimaga bizda biznes trenerlar ko'payib ketdi nimaga biznesmenlar intilyapti borib biznes ilmlarini o'rganish uchun ular o'ziga o'zi aytishi mumkinki men hammasini bilaman men ilm shart emas biznes qilish uchun pulni pulga urishni bilsang hisob kitobni bilsang bo'ldi biznes qilaverasan degan fikr bor edi eskicha qarashda lekin hozirgi kunda qiynalishyapti nimaga yoshida oldida yosh bir bola ilmni zo'r o'rganib turib boyagi eski biznesmenni oldidan shu etib o'tib ketyapti qarab qolyapti nima bo'lyapti bu yerda tushunmay qoldim klient yo'qolib qoldi klient kelmay qoldi sababi boyagi yosh biznesmen oxirgi ilmlarni olib chet eldagi ilmlarni olib qo'llab biznesni rivojlanib ketyapti tushuntira demak shu xatoni takrorlamaymiz ya'ni biznes qilish uchun oliy ma'lumotli bo'lish shart emas degan so'zni olib tashlaymiz biznesmen ota onalarimiz bo'lsa farzandingizga oliy ma'lumotli bo'lish oliy ma'lumotli degani nima degani ilm olish degani diplom haqida gap ketmayapti ilm haqida gap ketyapti chet el universitetida biznes yo'nalishida yoki it yo'nalishida o'qisa u yerda berilayotgan bilimni kirib olib tajribada o'rganish qiyinroq tajribani o'zini o'rni bor lekin ilmni o'zini o'rni bor ilmsiz tajriba bo'lmaydi tajribasiz ilm bo'lmaydi bir biriga bog'liq lekin hozirgi kecha kunduzdi bo'lib turgan voqea biz ilm o'rganishimiz shart biznes qilishimiz uchun biznes ilmi bizga zarur shu o'shaning uchun ham men o'zimga ustoz olganman ustoz olib biznesda o'sha ustozdan o'rgangan narsalarni qo'llayapman chunki ustoz menga nimani o'rgatyapti boshidan o'tgan tajriba qilgan xatolarini qilgan yutuqlarini hammasini olib bizga ha? ilm qilib o'rgatyapti ko'ryapsiza ilm demak tajribadan yaralar ekanmi biz universitetda o'rganadigan ilmda ham qaysidir biznesmen ilm qilib daftarga yozib ketgan kitobga yozib ketgan marketingni otasi kim amerikalik filip kotler o'zini tajribasini olgan kitobga tushirgan va marketingni asos solgan ekonomika qayerdan paydo bo'lgan adam smit yana qaysi har bitta ilmni oling orqasida tajriba yotibdi tajribani olib ilmga qog'ozga kitobga tushiradi va uni biz universitetga kirib ilm sifatida o'rganamiz demak ilm tajribadan olingan ilmni tajribaga qo'llaymiz yana tajribaga qaytamiz o'zlikni anglashni boshlaymiz biz aslida kimmiz arablar biz haqimizda nima degan kimga qiziq arablar biz haqimizda fikrlash kimga qiziq hammaga qiziqmi ota onalarga ham qiziqmi unday qarsak chalib turinglar m nimaga arab amirligiga borganmiz delegatsiya bilan turibmiz har xil nimamiz arablar kelyapti kurtoylar hamma bilan ko'rishib chiqyapti endi ko'rsangiz ko'rish bunday qilib ko'rishyapdida uzoqdan turib bunday keldida menga bunday ko'rishdi bunday qara yuzimga qaradida т yuzing issiq qayerdansan dedi o'zbekistondan dedesam boshqatdan ko'rishyaptida o buxoriy deyaptida boshqatdan ko'rishyaptida quchoqlashib ko'rishyaptida vav dedimda bor shunaqa endi shuv etib ketdi ichimdan bir g'ururlanib ketdim bir uyalib ketdimda uyalganimni sababi men loyiqmanmi shu gapga dedimda voy buxoriy dedi shunaqa boshqacha ko'rishdida endi ko'rsangiz haligacha yodimdan chiqmaydida bu holat boshqa millatlar bilan boshqa insonlar ilan shunchaki qo'l uchidimda muda ko'rishib ket biz bilan kelganda buxori deb boshqacha ko'rishyapti hozir o'sha arablarni endi e, biz haqimizdagi fikrini eshitamiz shu xitoy bizga yaxshi ishlamaydigan narsa jo'natadida baribir o'ziga yaxshi ishlaydiganlar olib qoladi o'zbekistonga bo'laveradi deydida xitoyga borganimda shu gapni eshitganmanda biz deydi chet elga ishlab chiqaradigan mahsulotimizni o'zimizga ishlatmaymiz deydi o'zimiz uchun yaxshi boshqa mahsulot ishlaymiz deydi voy nomardlar deganmanda mayli qo'yilguncha bitta yana voqeani aytib beraman mana kompyuter o'yinlarini telefon o'yinlarini bilasizlara bolalar asoschilari kimlar kim stiv jobs deydimi kimdir telefon o'yinlari stiv jobs telefonni yaratgan telefon o'yinini emas nima uchun nö, yevreylar hamma ko'rsangiz o'yinlarni ortida yevreylar o'tiribdida nima uchun yana zo'r boshqa ularni qarang ideologiyasi qanaqa boshqa millatni yoshlari biz yaratgan o'yinlar bilan ovora bo'lib tursin biz ilm fan bilan mashg'ul bo'lamiz deydi eshitganmisizlar shu gapini juda bir puxtada ularni fikrlashini qarang boshqa millatni yoshlari orqaroqda qolib ketaversin biz o'zi yaratgan o'yinni o'zi o'ynamaydi baribir ular u ataylab boshqa millatni orqada qoldirish uchun o'zlarini farzandlari boshqa narsalar bilan mashg'ul bo'ladi ilm fan bilan mashg'ul bo'ladi ular qo'yilmadi hali savol javob qilib turaylik turib ketmaymiz turib ketmayiz kofe brek bor hozir ofe brek beraman savol javob qilib turaylik boyagi eskicha qarashlarni hayotdan olganmanmi yo o'zim yozganim bor ekanmi hammasi hayotdan a o'sha hamma o'sha ota onalar bilan suhbatlashish jarayonidagi olgan hamma eshitgan gaplarimni o'sha ro'yxat qilganman azizlar hammasi o'sha ota onalardan eshitganim o'zimcha to'qib chiqarganim yo'q endi anti o'zizda antivirus paydo bo'ldimi o'quvchilar ya'ni o'shanaqa eskicha qarashlar eskicha gaplar sizga yetib kelgan paytda sizda уjе antivirus bor to'g'rimi ho'p azizlar bo'lmasam hozir bular texnik nosozlik bo'libdi buni to'g'irlaguncha mehmonimizni so'zga taklif qilib tursak a nima <coughs> deysizlar bizda mehmon tadbirkorimiz bor o'zlari o'zimizdan o'zimiz yurtimizdan angliyaga borib o'qib ok angliya tajribalarini o'rganib o'zbekistonga qaytib biznes qilayotgan inson shuhrat aka jalilov keling suhrat aka assalomu alaykum shuhrat aka sizdan nima uchun angliyaga ketdingiz va nima uchun o'zbekistonga qaytdingiz Biz bolalarimizga juda ham qiziq bu assalomu alaykum qadrli mehmonlar qadrli ota onalar ushbu tadbirni tadbirga mehmon bo'lib kelgan insonlar va ko'zi yonib turgan o'quvchilarimiz charchamayapsizlarmi <laughs> ho'p manja bekzod akamchalikja unaqa nima deydi spiker emasmiz unaqa tajriba yo'q uh, yordam berib turasizlar qo'limizdan kelgancha harakat qilamiz uh, bilgan olgan tajribalarimiz bilan sizlar bilan bo'lishishga ho'p hozir uh, avvalambor maktab haqida eshitib juda yam xursand bo'lib ketdim o'zim ham iloji bo'lsa o'qib yuborgan bo'lardim yana boshidan bunaqa imkoniyat qaytib kelganda to'g'risi biz o'qigan paytlarda bunaqa imkoniyatlar bo'lmagan hammaga bu ota onalarimizga ham sir emas mani o'zi asosan sabab bo'lgani londonga borib o'qish niyati qachon paydo bo'lganki ikki ming ikki minginchi yilda o'ninchi sinfda o'qiyotgan paytimizda o'qituvchimizni e'tibor opa degan o'qituvchimiz ingliz tili o'qituvchimiz bizaga birinchi darsni o'tishni boshladilar o'sha payt dars o'tish jarayonida shunaqa holat bo'ldiki mani turg'izib savol berdilar savol berganlarida oddiy narsalarga ham javob berolmadim oddiy bir qanaqadir so'zlarni so'radilar javob berolmadim shunda ustozimiz aytdilarki Uh, san dedilar odam bo'lmaysan sanlar odam bo'lmaydigan bolasanlar deb ozgina kamsitish bo'lgan bilsam u qanaqadir hikmati bor ekan o'sha joyda turdimda endi o'ninchi sinfda uh, terma sinf bo'lgan o'sha paytda aytdimki ustoz dedim unaqa demang man xudo xohlasa harakat qilaman man kerak bo'lsa angliyada o'qib kelaman hali hammanglarni uyaltiraman deb sinfdoshlarni oldida shartda aytib yubordim keyin shunaqa holat bo'ldiki harakat qilaverdik o'qish jarayonini boshladik uyga borib adamlarga iltimos qildim repetitorga boraman ingliz tilini o'rganmasam bo'lmaydi dedim keyin ingliz tilini o'rganishni boshladik keyin natijada shunaqa holatlar bo'ldiki o'n birinchi sinfni bitirayotganda uje besh bahoga bitirdim ingliz tili bo'yicha man uchun birinchi natija bo'ldi bu keyin o'sha uh, uh, maktabni bitirganimizdan keyin institutga topshirib ko'rdim institutga topshirganimizda har xil institutlardan qaysi uh, institutga topshirsam ekan deb o'yladimda ikki ming birinchi yil toshkent irrigatsiya melioratsiya institutiga ya'ni xabaringlar bor prezidentimiz o'qigan institutlarga topshirdik tavakkal birinchi topshirishda işte, uh, uh, nasib qildi omadimiz kelib qoldi harakat qilgan edik xudodan so'ragan edik kontraktga kirdik kontraktga kirib uh, o'qishimiz okş boshlandi o'zim qiziqib judayam mazza qilib o'qidik oku lekin bitta muammo bor edi to'g'risi uh, bu narsani sizlarga aytish to'g'ri deb bildim uh, kontraktdan qiynalardik oilada adamlar um, taksist bo'lib uh, halol kasb qilib bizani o'stirganlar nima qilganlar lekin o'qigin bolam o'qigin deb man yordam beraman deganlar harakat qildim va kontrakt to'lashni boshladik keyin bir birinchi kurs ikkinchi kurs уже uchinchi kursda to'g'risini aytaman chidolmadim chunki oilamizda ro'zg'orda har xil holat bo'ladi ro'zg'orimizda kerak bo'lsa to'g'risini aytaman bu qolganlarga ham urat bo'lishi uchun aytyapman go'sht bo'lmasdi yoki singlim bor edi uzatiladigan boshqa shunaqa holatlarda turib o'zimga eb bilmadim otam kontraktni to'lab bersalar qiynalib lekin man o'sha uh, qanaqa qilib oib borib to'layman uchinchi kursda shundoq uh, keyin pulni berdilar odamlar eslayman o'sha paytda besh yuz o'n ikki ming edi adashmasam o'sha uh, pulni olib ikki ming uchinchi yilda uh, krevatimni tagiga bekitib qo'ydim to'lamadim to'lamadimda keyin xudodan so'radim ey xudo o'zing to'g'ri yo'l ko'rsatgin dedimda de, harakat qildim Uh, keyin institutda telenia bo'ldim uyga keldimda mana shunaqa mana shunaqa vaqt endi oradan ozgina vaqt o'tdi aytdimki institutda отес bo'ldim hada yo'q yo'q yaxshi ham kontrakt pul to'lamagan ekanman deb pulni olib chiqib berdim olib chiqib bersam odamlar xafa bo'lib qoldilar o'g'lim man juda ham xohlagan edim sen bizadan ham o'qimishli odam chiqishini xohlagan edim o'qishingni uh, juda ham ko'p xudodan so'ragan edim deb ozgina xafa bo'lib qoldilar shunda keyin aytdimki adajon xudo xohlasa siz otalik vazifangizni bajardingiz a'lo darajada man o'zim qo'limdan kelgancha harakat qilib o'qiyman davom ettirb olaman dedim o'zi qiziq bo'lyoptimi hammaga чото ko'pchilik uxlab qoliy deb o'tirishibdi to'g'risi mana o'sha maktabda o'qigan paytimizda bunaqa imkoniyatlar bo'lmaganda to'g'risi kimdir kelib hayotiy tajribasidan yoki bunaqa xususiy maktablar bo'lmagan o'shaning uchun man xohlardim qadriga yetishinglarni keyin o'sha osееniya bo'lgan yilim hozir bilsanglar agarda xon baliq degan joy bor tovuqsoyda baliq yetishtiradigan joy bor o'sha yerga ishga kirdim ishga kirib qo'shnimiz edilar rahbari iltimos qildim ishladim maqsad ishlab pul topib e, nima deydi kontraktimni to'lab o'qishimni davom ettirish edi u e, yerda borib e, bir haftada bir marta uyga kelib ketardim elektrichkada kerak bo'lsa kelardik sovuqlarda yotardik lekin harakat qilib pul topishga harakat qilib o'qishimizni tikladik keyingi yiliga e, o'qishimizni davom ettirishni boshladik e, sirtqi bo'limda заучhniyga o'tkazdim va e, yana yaqin o'rtog'im bor shu o'rtog'im bilan kel dedim bitta e, biznes boshlaymiz dedim shu biznesimizni birinchi tipografiya sohasida biznes boshlaganmiz o'zimizni shaxsiy biznesimiz bo'lgan birinchisi keyin yana haligi o'qituvchimga aytgan gapim esimda turibdi harakatdaman angliyaga borishim kerak niyat qilib qo'yganman keyin ikki e, ming yettinchi yil tavakkal topshirib ko'rdik ikki ming yettinchi yilni boshlari edi o'qishi bir akamiz mana shunaqa yordam beraman dedilar hujjatlarimizni topshirdik va xudodan so'rashda işte, davom etdik nasib qildi ikki ming yettinchi yil yigirmanchi iyun kuni londonga borish nasib qildi o'sha yerga borib u yoqda endi o'ylagan niyatimizga olloh yetkazdi harakat qildik yana o'qidik ishlashni boshladik boya bekzod akam aytganlaridek mana bir yahudiy odamni qo'lida ishga kirdim restoranga idish uh, yuvuvchi bo'lib fish and chips restorani edi chunki u yerga kirishim sababi uh, toza anglichalar ishlaydi tiling ham zo'r o'sadi deb o'qituvchimizni o'zi ham tavsiya qilgan u yerda ishlardik undan keyin uh, liverpool streetda o'sha uh, shunaqa handmade qo'lda yasalgan narsalarni sotadigan bozor bor edi u yerda sotuvchilik qildik ikkita joyda ishlab bitta joyda o'qib amallab uh, birinchi yilni o'tkazib oldik kаникулda shu uyga keldik olloh nasib qildi uydagilarni oldida yuzimiz yoriq harakat qilib shu e, uyimizdagi muammolardan shu to'y qilishimiz kerak edi boya aytdim singlimiz ham shu otamlarga yordam berdik duoligini oldik yana ketdik yana o'qidik yana ishladik juda yam ko'p tajribalarga ega bo'ldik o'sha joyida manda bitta fikr paydo bo'ldi man nima qilmoqchiman o'zi e, angliyada shu yerda begona yurtda ishlashim kerakmi kimnidir qo'lida nimadir ish qilib yoki o'zimni yurtimni rivojlantirishim kerakmi chunki u yerga borganinglardan keyin borganlar bo'lsa londonga borganlar bormi angliyaga xudo xohlasa hammanlarga nasib qilsin man tavsiya qilaman chunki borganinglardan keyin dunyoqarashinglar judayam o'zgaradi тем более biza ikki ming yettinchi yil bo'lsa o'zimizni shunaqa narsa ko'rganmanki o'zimizni yurtimizda qiladigan ishimiz juda ko'p ekan degan yani fikrga e, kelganman endi u yoqda ham shu ko'ryapman ancha bizadan oldinga o'tib ketgan va natijada shunaqa xulosa bilan keldikki ikki ming to'qqizinchi yilda orqaga qaytdim chunki уже e, nima oila qurishimiz kerak ota onamizni duosini olishimiz kerak degan maqsad turibdi chunki bu dunyoga faqat e, pul topgani kelmaganmiz qolganlarga ham yaxshilik qilishimiz kerak ota onamizdan duosini olishimiz kerak degan fikr miyamda aylanaverardi rizq xudodan u yoqdami amerikadami koreyadami va natijada o'zbekistonga e, kelib restoranimizni ochdik u e, yoqda tanishgan do'stlarimiz bilan angliyadan kelib Eng turib shu top food degan restoranimizni ikki ming to'qqizinchi yil kuz oylarida ochganmiz и bizani birinchi xatoyimiz nima bo'lganki shu bu ham e, biz uchun bitta maktab u yoqdagi narsani to'g'ri пeredelkа qilmasdan o'zbekistonga olib kelib to'g'ridan to'g'ri doğru qo'llaganmiz lekin o'xshamagan sabab o'zbekistonda e, hali e, ba'zi u yoqdagi narsalar bu yoqqa tushmas e, ekanda u narsani hisobini olmaganmiz va natijada hmm, yana sizlar biladigan bitta ish qilganmiz ikki ming o'ninchi yilda o'sha sendvichlarni ishlab chiqarishni boshladik Karzinkada sotiladigan buterbrodlar bor ko'rgan bo'lsanglar kim ko'rgan kim biladi qo'linglarni ko'taringlar rahmat ancha odam bilar ekan o'sha paytda ja bo'lmasa o'zbekistonda birinchi u ishni yu deb nasib qildi u narsani boshladik o'sha yaqin o'rtog'im bor bo'y etdim. Davay shu ishni qilamiz chunki bu ishni qiladigan bo'lsak birinchi хот tarixda qolarmiz kichkinagina bo'lsa ham dedimda zafar Xoshimpollarga oldlariga olib bordim korzinkani rahbari bilasizlar ular aytdilarki zo'r narsa o'ylab topibsizlar man hech kutmagan edim dedilar chet el safarlariga chiqsam постоянной shundan o'zim iste'mol qilaman dedilar keyin korzinkaga e olib borib qo'ydik u paytda korzinka e to'rtta edi mana hozirgi kunda ishlab kelyapmiz masalan hamma korzinkadan ko'rishinglar mumkin undan keyin nonlarni ishlab chiqarishni boshladik va hokazo har xil turli turli bizneslarni qildik xudoga shukur mana kam bo'lmadik mana hoirgi kunda ham juda bitta katta proyekt boshlaganmiz ikki ming o'n yettinchi yil boshlagan proyektimiz bazarvay degan proyekt qilganmiz ya'ni korxonalarga частный maktab bog'cha restoranlar mehmonxonalarga продукты питания yetkazib beramiz oziq ovqat mahsulotlarini xudo xohlasa bekzod akam bilan ham hamkorlik boshladik endi man o'ylaymanki gapimni xulosasi yana aytaman ja unaqa hayajonlanyapman bir to'g'risini aytaman umrimda birinchi marta sahnaga chiqib gapiryapman ho'p xulosam shuki har bir inson o'zi uchun maqsad qo'yib olishi kerak ekan yashashdan maqsadimiz o'qishdan maqsadimiz biznes qilishdan maqsadimiz eng asosiysi oliy maqsadlarimiz ya'ni bitta narsa bilan gapimni tugataman hozirgi kunda qilayotgan bizneslarimiz ham oliy maqsad qo'yilgan mana shu hozirgi kunda o'sha bazariy proyektimiz bo'yicha maqsadimiz masalan shu biznes orqali insonlarni vaqtini tejash ularga qulaylik yaratish va katta katta объемga chiqqandan keyin katta partiya mahsulotlarni olib birinchi qo'llardan olib qo'lma qo'llikka chek qo'yish va yurtimizda narx navoni keskin tushishiga o'z hissamizni qo'shamiz degan niyatimiz bor xudo xohlasa rahmat bekzod akam bilan tanishib <shipment> qolganimizga ham ko'p bo'lmadi bir 6 oydan oshdi bekzod akam bilan ham tanishib qolishimizdan sababi Baba inson etishadi-yu, hayotda do'stingni kimligini aytgin men seni kimligini aytib beraman deydi bekzod akam bilan babi inson qadriyati bir xil insonlar alloh uchrashtirib qo'yar qo'yarekanda o'zi ukam bilan shu bir ustozimiz bitta shu joyda tanishib qolganmiz и xudo xohlasa <laughs> harakat qilyapmiz kelajakda mana bularni ham oliy maqsadlarini bildinglar hammamiz birlashib xudo xohlasa o'zbekistonni yuqori darajaga chiqaramiz kerak bo'lsa chet eldan insonlar kelib bizani yurtimizda ishlasin bizani yurtdoshlarimiz hech qaysi davlatga borib ishlashga majbur bo'lmasin rahmat rahmat katta rahmat oid endi rozi bo'lasizlar Yo, olloh rozi bo'lsin judayam zo'r tajribani aytdingiz hammani oldida turib o'qituvchisiga vadani berib shu va'dani bajaraman deb oxirigacha tirashganlarni ko'rib juda xursand bo'ldimda shuhrat aka rahmat kattakon man to'g'risini aytaman yana aytaman hayajonlanganim uchun ko'pi esimdan chiqib qoldi o'qituvchimni oldiga qaytib kelgan joylari bor ko'p ko'p narsalar bo'lgan agarda misol uchun qiziq bo'lsa shu uh, yurtimiz farzandlari ukalarimiz o'zi kerak bo'lsa mas mana shu maktabga masalan man ham farzandlarimni berdim juda ham xursandman shu qora uh, qorako'zlar uchun qanaqa qo'limizdan keladigan yordam bo'lsa qanaqa maslahat kerak bo'lsa doim tayyormiz rahmat rahmat kattakon tayyormi ha qo'yinglar videoni qo'yinglar ha muhammad, muhammad sollallohu alayhi vasallam arab bo'lganlar ha qur'on ochiq oydin arab tilida tushdi islom ham arablar bilan arab yarim orolida boshlandi ha din arabchaligi va uning sohibi shariati arab ekanligida tortishuv yo'q lekin xulofoiroshi dinlardan keyin insoniy ilmlarga asos solganlar arablarmi islom madaniyati ilmlariga asos solganlar arablarmi islom ular bilan tarqagan fathlarni amalga oshirganlar arablarmi bu yerdagi savol o'ta nozikdir islom faqat arablar bilangina tarqalib yuksaldimi islom taraqqiyotida arablarning roli eng kattasi bo'lganmi eshiting va ko'ring ibn sino katta olim va sariq kasalligi meningit sabablari va buyrak toshi simptomlarini to'g'ri vasif qilganlarning birinchisi ibn sino tabib va fors arab tillarida ijod qilgan faylasuf bo'lgan asli o'zbekistondan tibbiyot va falsafada yozgan kitoblari soni 200 ta. abbos ibn firnos transportir kabi muhandislik uskunalari va nozik ilmiy uskunalarni yasash bilan mashhur bo'lgan quyosh yulduz va sayyoralarni kuzatadigan usturlobga o'xshash uskuna yasagan ibn firnos parvoz qilish haqida fikr yuritgan birinchi insondir xolis insonlar uni birinchi kosmonavt deb qarashadi Abbas ibn firnos ispaniyalik barbar bo'lgan Abbas ibn battuta mashhur sayyoh va musulmon sayyohlarining amiri barbar qabilalardan Gen. va marokashdagi tanjada tug'ilgan farobiy mohir tabib hikmat ilmini mukammal o'rgangan musulmon faylasuflarning eng mashhuri farobiy turkiston mintaqasiga qarashli o'tror shahridandir farobiy arab bo'lmagan u turkiy edi shuningdek hadis kitoblarining egalari arab bo'lishmagan buxoriyning yurti buxoro va u o'zbekistonda buxoriy turkiy arab bo'lmagan imom muslim erondagi nishopur shahridan imom muslim fors bo'lgan abu dovud sunan sohibi afg'onistondan nasoiy hadis to'plami sohibi turkmaniston poytaxti ashxobodning janubi g'arbidagi niso shahridan imom termiziy o'zbekistonning termiz shahridan imom termiziy turkiy bo'lgan imom ibn moja eron shaharlarining biri qazvindan ibn moja fors bo'lgan sibavayhi til olimlarining mutloq eng mashhuri fors bo'lgan abu bakir roziy insoniyat tanigan eng ulug' tabiblardan biri fors bo'lgan salohiddin ayubiy masjidul aqso va baytul maqdisni ozod qilgan xaloskor kurt bo'lgan <estrogen> insoniyatning sayyidi muhammad sallallohu alayhi va sallamning bashoratlari ro'yobga chiqishi uchun musulmonlar 8 asr kutgan qustantiniya bashoratda shunday deyiladi qustantiniya albatta fath etilajak uning amiri naqadar yaxshi amir ushbu qo'shin naqadar yaxshi qo'shin bu mehmet fotih ikkinchi edi va u turk bo'lgan sayfiddin qutuz nomi bilan mashhur bo'lgan mahmud ibn muhammad ibn xorazmiy mo'g'ullarni yengan hal qiluvchi aynijolud jangining sarkardasi asli mamluk xorazmlik bo'lgan Tariq ibn ziyod Andalus fotiha asli arab bo'lmagan Jazoirdagi hamshalada tug'ilgan barbarlarning nafsa qabilasidan gibraltar nomi unga nisbat beriladigan Tariq ibn ziyod barbar bo'lgan ibn xoldun aytadi islom ummatining ichida ilmni tashiganlarning aksari ajamlardan ekanligi g'aloyib haqiqatdir arablar na shar'iy ilmlarni va na aqliy ilmlarni tashimadilar illo juda nodir holatlar mustasnodir agarchi ularning orasida nasabi arab bo'lganlar bo'lsa ham u tilida tarbiyasida va ustozlarida ajab bo'lgandir din arabcha uning sohibi arab bo'lishiga qaramay shunday bo'lgan ibn xoldunning gapi tugadi ey qavmim ey arablar eshitinglar va tushunib eslab qolinglar islom sizlar bilan ekildi va boshlandi forslardan barbarlardan turklardan va o'zbekistondan tarqaldi va gullab yashnadi alloh taolo bizni islom va qur'on bilan aziz qilgan qavmmiz u ikkovi bilan ildamlaymiz u ikkovsiz xor bo'lib yo'q bo'lib ketamiz shubhasiz ishoninglar Allohim yetkazdimmi allohim o'zing guvoh bo'l qanday bo'ldi Bizning yurtdoshlarimizni aytdimi Bizning yurtimizni nechta marta tilga oldi ko'rdingizmi demak bizda ota bobomizni mana shu SSR dan boshqa butun dunyo qanday tan olgan bilasizlarmi butun dunyo o'zbekiston desa oже ilm ahlini yurti deb biladi kuchlilar yurti deb biladi lekin ming afsuski mana bu slayd bo'yicha shunga keldikmi demak o'zlikni de anglash deganda уже men sssrdan birinchi arablarni biz haqimizda fikrini boshladim va sssr haqida gapirishni maqsad qildim nimagaki o'zligimizni anglashimiz uchun bizni oldin nima qilishganligini bilib olishimiz kerakda bilasizlarmi sssr qachon boshlandi bir ming to'qqiz yuz o'n yettinchi yilda chor rossiyasi o'zbekistonni bosib olishni boshladi juda bir kuch bilan qo'pol kuch bilan bosib olishni boshladi ungacha qarang qanaqa taktika qo'llangan ungacha bir birimiz bilan urushmaymiz deb suluhlar tuzishganda har o'zbekistonga chor rossiyasini elchisi kelganda uch yuz to'rt yuztalab askarini tashlab ketaverar ekanda askarlarni olib kelib o'zbekistonga tashlab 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 ketib oxiri bir ming to'qqiz yuz o'n yettinchi yilda ular o'sha nima deydi tarixda nom qoldirgan bir yovuz inson lenin boshchiligida o'zbekistonni уже bosib olishadi qarang bir ming to'qqiz yuz o'n yettinchi yilda bizni uje o'zligimizni yo'qotishni boshlashdi ularni mafkurasi qanday bo'ldi o'zbekiston ilm ahli deyapti u ilm ahlini bo'ysundirish bizga qiyinlik tug'diradi qiyinchilik tug'diradi uni yechimi oddiy deydi yechimi oddiy ma'rifatli insonlarini ilmli insonlarini yo'q qilamiz qolgan aholi bizga shunday bo'ysunadi deydi qarang mafkurasi qanaqa ularni qanaqa ishlar olib borishdi va bir ming to'qqiz yuz o'n yettinchi yildan boshlab o'zbekistonga hujumlarida ular aholimizni ichidan quloqlar izlay boshlashdi ya'ni quloq deganda de, sotqinlar sotqinlarni topa boshlab bizga ilm ahlini ko'rsatdi kim bu yerda ilm ahli bu aholi qaysi ulamoga ergashadi kimga ergashadi bular kimni aytganini qiladi deb turib quloqlaridan foydalanib ilm ahlilarini topib qatag'on qila boshladi otib tashlashdi o'ldira boshladi va aholini oddiy aholini ko'z o'ngida vahshiylarcha xalqimizni qira boshlashdi ularning ideologiyasi qanday edi butun sssrga qaram bo'lgan davlatlar sssrga ishchilar bo'lib ishlash kerak degan tushuncha bor edi ular sssrga bosh ko'tarish emas sssrni aytganini qilib uni ishini qiladigan bo'lishi kerak edi va sssr ishchilar yaxshi ishlashi uchun yaxshi sharoit qilib qo'ydi kiyim kechak bilan ta'minladi narx navoni arzon qilib qo'ydi va bizni aholimiz va mana sssr bizga chunki e, ularda shunaqa targ'ibot bo'ldi jarchilari bor edi mana sssr kelib sizlarga ilm o'rgatamiz deb universitetlar qura boshlashdi biz sizlarga e, moddiy pul bilan ta'minlaymiz deb turib narxlarni arzon qilib rossiyadan narsalar olib kela boshladi va bizni aholimiz nima deb o'yladi ha demak rossiya bizga yaxshilik qilyapti bekorga hech qanaqa yaxshilik qilgani yo'q bizni aholimizni kelajagimizni mana yosh avlodni omi qilish uchun ular ilmdan uzish uchun bizni ilm ahllarni hammasini qatag'on qilishdi va bizga maktablarda bizni ota bobomizga nima dedi sen o'zbeklar qo'ysan senga emas biznes qilish senga emas odam ishlatish yaxshi o'qigin yaxshi ish ishlaysan degan xabaringlar bormi bizni aholimizni mana shu boyagi bir yuz qirqta dedimku bir yuz qirqta aytish mumkin bo'lmagan so'zlar deb men nomlaganimda aslida o'sha sssrni bosib kelgan insonlar bizga qo'llay boshlashdi senlar odam bo'lmaysan sen kolxozsan sen usan sen busan yaxshi o'qigin yaxshi ishlashing kerak yaxshi pensiya olmoqchimisan ha yaxshi ishlashing kerak yaxshi ishchi bo'lmoqchimisan yaxshi o'qishing kerak deb turib bizni nima qildi chalg'itdi chalg'itib turib o'sha biz eshitgan uh, jirkanchli so'zlarni ular bizga qo'llay boshladilar biz aslida o'qituvchilarimiz bizga aytyapti deb o'ylashimiz mumkin lekin uning negizida o'sha sssrdagi ularni qo'llagan uslubiyati yotibdi qarang bizni urushsiz shunchaki taslim qilishni ular o'ziga e, bu o'zidan o'zi aylanib yotibdi slaydlaring tushunyapsilar demak endi e'tibor bering biz ilmdan rivojlanishdan bir ming to'qqiz yuz to'qson birinchi yilgacha uzilib qoldik mana nechi yil bo'ladi bu mana shu yil davomida orada ikkinchi jahon urushini ham qilib qo'ydi bir ming to'qqiz yuz qirq beshinchi qirq birinchi yilda qirq bir qirq beshinchi yillarda bo'lganku urush bizni aholimizdan foydalandi bizni aholimizni borib urushda askar qilib ishlatdi bizga aytdiki mana vatan uchun urushishing kerak vatan uchun urush bu bekor gap qanaqa vatan uchun urush bu sssr uchun urush bo'lgan sssrni g'alabasi uchun urush bo'lgan sssr uchun esa bizni aholimizni oddiy askarlar qilib uni qonga belagan mana shunaqangi bir jirkanchli voqealar qilgan bu davrda esa boshqa sssr tarkibiga kirmagan davlatlar masalan turkiya turkiya nima qilgan turkiya sssr tarkibiga kirmagan unda aholisi o'zi harakat qilib mehnat qilib bir ming to'qqiz yuz oltmish birinchi yilda turkiyada konstitutsiya qabul qilinadi konstitutsiyaga o'zgartirish kirgiziladi bu o'zgartirishda nima deydiki bizni aholimiz endi chet elga chiqib ilm o'rganib pul topib qaytib kelib o'zimizda tadbirkorlikni rivojlantirmasa biz davlatni ko'tara olmaymiz deb aholisini chet elga chiqarishni boshlaydi mana shu yildan boshlab turkiyada italiyaga chiqishni boshlaydi germaniyaga chiqishni boshlab o'sha paytda chet elga chiqib ketgan insonlar oradan o'n yil yigirma yil o'tganda qaytib turkiyani ko'tara boshlaydi ularni ishlab topgan pulini olib kelib qarang shunaqa joylari bor tarixda turklar deyapti italiyaga borib turib ishlab topgan pulini yig'ib o'zi ishlagan korxonasini eskirib qolgan stanoklarini sotib olib turkiyaga olib kelib biznes qila boshlashdi deyapti aqlb qani bizda bormi shunaqa borib o'zi ishlagan joyidagi stanokni eski stanokini olib kelib turkiyaga qo'yib tekstilni rivojlantira boshladi a bu davrda biz mana bunaqa bir qatag'onlar bo'lgan ilmli insonlarimizni boshini olingan davrda qolib ketganmiz shuning uchun ham azizlar bizda mana asosiy bir juda og'ir vaziyat mana shu davr bizni orqaga surib tashladi mustaqillikka erishganimizdan so'ng boshlandi sekin tadbirkorlik rivojlanish mustaqillikni ta'mini tortishdi keyin mana boshlashdi mana bu davrda orzu qilib yashagan ota bobolarimizni orzusini erisha boshladik va ikki ming o'n yettinchi yilga kirib kelib yurtimizda tadbirkorlik eng oliy maqomga ko'tarila boshladi prezidentimiz o'zlari birinchi minbarga chiqqanda nima mi dedi ikkita insonni ish bilan ta'minlaganni yelkamda de ko'taraman dedi bu nima degani bu sizlarga vaqt keldi endi tadbirkorlik biznes bilan shug'ullanishingizni vaqti keldi nima yordam bo'lsa men qilaman deb prezidentimiz o'rtaga chiqdilar chunki ular yaxshi bildii bu orada judayam ko'p <türk> vaqt yo'qotganmiz juda katta vaqt yo'qotganmiz ana endi biz hozir yashin tezligida rivojlanishimiz kerakki bizdan o'sha paytlarda orqada yurgan ilm fanni bizdan o'rganib yurgan turkiylar bizdan hozir ancha oldinga o'tib ketib qoldi chunki bilasizlar shu chor rossiyasi bosib olgunga qadar ilm fan bizda qanday rivojlangan bo'lgan xabaringlar bora mana oddiy arablarning tan olishini qarang ular bizga mana bu davrni hech qachon eslatmaydi bu davr yo'q davr biz uchun mana bu davrda bizda ilm fan rivojlangan bo'lgan ota bobolarimiz ilm fanga juda kuchli bo'lishgan boshqa yevropadan deysizmi boshqa davlatlardan insonlar kelib bizdan ota bobolarimizdan ilm fanni o'rgangan azizlar shuning uchun men aytdim o'zlikni anglash biz kim ediku hozir kim bo'lyapmiz biz mana bu sssrni deb turib hozirgi davrimizni qurishimiz kerak emas farzandimizga sen odam bo'lmaysan deyish kimdan chiqdi sssr aytgan senlar odam bo'lmaysan deb qani bizni eski ota bobomiz aytganmi shu gapni odam bo'lmaysan degan gapni yo'q aytmagan o'zbeklar qo'y degan gapni de kim chiqargan o'zbeklar qo'y bo'lmagan bizni qo'y qilishgan mana shu sssr bizni ota bobomizni qo'y qilgan majbur qilgan cho'kkalatishgan ilmni uzgan o'shani hisobiga keyin nima bo'ldi ha ana o'zbeki barani degan de so'z chiqib ketib qoldi alam qiladi insonga nimaga ota bobomizni mana shunaqa achinarli ahvolga solishgan endi azizlar biz nima qilishimiz kerak biz bu davrni tarixdan o'chirishimiz kerak biz mana bu davrni olamiz kim ediu degan davrni olamizda yangi davrimizni shunga qarab quramiz tushunyapsizlarmi ota bobolarimizni eslaymiz nima ishlar qilishardi qanaqa ilmga ega edi biz ularni izdoshlarimizmi yo'qmi meni o'sha arab qo'limni qisib quchoqlab ko'rishgan paytda u mana bu davrni hisobga olmadi mana bu davrlarni hisobini olib men bilan ko'rishdi ko'ryapsizmi demak boshqa butun dunyoda o'zini martabasini eng yuqori qo'yadigan arablar va yahudiylar bo'lsa o'sha arablarning biri meni o'ziga loyiq ko'rib quchoqlashib ko'rishdi sababi mana shu ota bobolarimiz qilgan yani ishini evaziga meni loyiq ko'ra oldi meni hali ishimni ko'rmaganku to'g'rimi ana endi biz ham keyingi avlodga munosib insonlar bo'lishimiz uchun nima qilishimiz kerak ertaga bizni ham mana yosh <laughs> avlodni bizni qilgan ishlarimizni ko'rib <laughs> boshqa millat vakillari bizni yoshlarimizni <laughs> shunday quchoqlab ko'rishi kerak seni ota bobong qilgan ish tarixda muhrlangan deb turib bizni keyingi avlodni shunday quchoqlab ko'rish kerakda azizlar mana o'sha sssrda bir ikkita videolar rasmlar olganmiz yaxshi o'qi oliy ma'lumotli diploming bo'lsa bo'ldi baribir ishchi bo'lasan deb miyasiga qo'ygan shunaqa gap qilib yaxshi o'qisa ular ota bobomizni o'sha SSR davridagi yashagan insonlar nima bo'lgan ha yaxshi o'qishimiz kerak odessaga anaqa beradi nima deydi vaucher kupon bor dam olib kelishga Uni uchun ertayu kech tinimsiz ishlash kerak paxtani zo'r qilib topshirish kerak qo'yilgan oldiga qo'yilgan planlarni zo'r bajarib berish kerak keyin borib odessada dam olib kelish mumkin qarang shunchalik aholimizni ertalabdan kechgacha tinimsiz ishchi qilib ishlatganda mana hozirgi davrga kelib qani kim paxta terishga chiqyapti qaysi maktab o'quvchisi hozir paxta terishga chiqyapti yo'q xudoga shukur hamma maktab o'quvchisi hozir ilmga bag'ishlandi sssr davrini o'ninci o'n birinchi sinfda o'asizlar lekin hozir 5 sinflar o'tiridimi shu yerda 6 sinflar o'tiribdimi endi his qilyapsizlarmi sizlar qanaqa endi o'qishinglar kerak nimani his qildilaring o'quvchilar nimani his qildilaring kamchilik yana ocharchilik yana kim nimani his qildi o'quvchilar o'zbeklarni ishlatgani yana aha yana ta'limsizlik kim sababchi shunday bo'lishiga o'zi deganlar bormi bor o'zi sababchi meng ota onasi o'qitmagankim aybdor o'zi o'zi aybdor tashqi muxtam. tashqi muhitda aybdor yana sharoit ko'proq sharoit bir sssrda ilm olmasdan yuribdi lekin ichida 18-19 yoshliklar ham bor kim yana yam tez tez ota onasi aybdor yo'g'i ha yoshligida xato fikr berishgan yana ota onasi to'g'ri yaxshi endi qaranglar diqqat qilamiz aziz o'quvchilar mana bor haqiqatni ko'rdilaring chet elga muhojirlikka ketgan yurtdoshlarimizni ahvoli aksariyati mana shunaqa bor ichida aql salohiyati bori yaxshi ishlab yaxshi pul topyapti lekin aksariyat insonlar mana shunaqa ishlayapti. koreyada deb o'ylamang koreyada zo'r ishlayapti mana shunaqa ahvolda yurishibdi koreyada ishonsangiz besh yildan ortiq shunaqa ishlarga olishadi besh yildan ortiq ishlat olmaydi sababi besh yildan ortiq ishlatsa odamni umriga zavol bo'ladi shunaqangi og'ir ishlarda ishlatishadi sog'lig'iga zarar bo'ladigan ishlarda koreyslar hech qachon o'zi ishlamas ekan faqat chetdan kelgan muhojirlarni ishlatar ekan rossiyada ham xuddi shu ahvol eng bir og'ir ishlar sog'lig'iga ta'sir qiladigan zaxt joylarda ishlaydigan tez kasal bo'lib o'lib ketadigan joylarga muhojirlarni qo'yib tashlaydi endi biz savol berishimiz kerak kim aybdor kim qildi bularni bunaqa ahvolga kim tushirdi ota onai yo'q boya kelishgandek boya kelishgandek hech qachon ota onani aybdor qilmaymiz chunki bizni ota onamizni kim o'qitgan sssr o'qitgan bizni ota onamizni yaxshi fikrlashiga kim to'sqinlik qilgan sssr to'sqinlik qilgan demak ota onamizni ayblashga bizni haqqimiz yo'q aziz o'quvchilar ota onamizni ayblashga haqqimiz yo'q chunki ularni oh. davrida shunaqa o'qish bo'lgan ularni davrida shunaqa dunyoqarash Labay shu ruhda tarbiyalagan ssr ana endi sssr davrida tasavvur qiling o'n besh o'n olti yashar bola men biznes bilan shug'ullanishim kerak bir yaxshi joylarda o'qishim kerak desa ota ona nima degan bolam qo'y tinch yur och qorning tinch qulog'ing degan maqol ssrda chiqqan bilasizlarmi tinch yur bolam qorning och bo'lsa ham qulog'imiz tinch bo'lsin tinch yur hozir biznes qilaman deb yoki nimadir qilaman deb ko'chaga chiqsang men sendan ayrilib qolaman bolam shuning uchun jim yur degandan keyin vaziyat shuni taqozo qilgandan keyin nima qilsin bular yaxshi bular o'zi aybdor dedik lekin birinchi o'rinda men qo'yaman o'sha davr aybdor o'sha paytdagi bizni ustimizdan hukmronlik qilib turgan tizim aybdor lekin u tizim qolib ketdi tarixda u tizim tarixda qolib ketdi ana endi hozirgi yosh avlod shunaqa bo'lmasligi uchun endi kimda ayblaymiz ana endi o'zi deyishlaring mumkin endi o'zi aybdor bo'la oladi shu paytgacha o'zini aybdor sana sababi davr boshqacha edi ana endi hozirgi davrda hamma o'zi aybdor bo'ladi o'zidan qidirish kerak bo'ladi sababini toni robinsni bitta hikoyasi bor amerikalik toni robins bitta ota bo'lgan ekan ota narkoman jinoyatchi bo'lgan ekan bir kun qamalibdi ota bir kun qamalibdi jazo bir umrlik jazo berilibdi va otadan keyin ikkita farzand qolgan ekan jurnalistlar qiziqibdi bu narkoman jinoyatchi shunchalik darajada og'ir jinoyat qilganki u bir umrlik qamoq jazosiga e, mahkum bo'lgan demak uning farzandlari qanaqa ekan deb jurnalistlar qiziqishgan bitta farzandini oldiga borsa u farzandi narkoman jinoyatchi bo'lib yurgan ekan so'rashibdi sen narkoman jinoyatchiligingga nimaga bunday yuribsan debdi otam aybdor debdi otamga qarang otam kim ediyu men kim bo'lardim debdi ha deb ikkinchi farzandini oldiga borishibdi iye otang narkoman jinoyatchi bo'lsa sen qanday qilib bu, se. bu yaxshi yo'lda yuribsan ikkinchi farzandi yaxshi yo'lda yurgan ekan otamga qarang otam aybdor debdi ye debdi ikkita farzanddan bir xil javob beribdi otamga qarang otam aybdor <laughs> ye kechirasan nimaga otang aybdor <laughs> nega otangga qarab bunaqa deyapsan agar <laughs> otam mana shunaqangi ahvolga tushmaganda men shu ahvolda oqibatini ko'rmagan bo'lardim debdi otam shu ahvolga tushdiki men uni oqibatini ko'rib men uni qilgan xatosini qilmaslik uchun yaxshi yo'ldan <laughs> ketdim debdi birinchi farzand etsa otamga qarang otam kim ediyu men kim bo'lardim debdi ot izini toy bosar degan maqol bor olmani tagiga olma tushadi amerikalik ham xuddi shu maqolni aytibdi otam qilgan ishni men qilamanda qarang ikkita farzand bitta otadan ikkita farzandni ikki xil fikrlashi hozir boya adashib ota ona aybdor deb qo'ydilaring boyagi siz birinchi farzandga o'xshab qolasiz ikkinchi farzand esa nima deydi otam o'sgan davr qanday bo'lgan uning otasi unga qanday tarbiya bergan menga emas o'zimning hayotimga o'zim sababchiman deb men o'zimni oldimga maqsad qo'ydim mana shunaqangi narkamon jinoyatchi bo'lmaslikka jamiyatda yaxshi inson bo'lishlikka o'zimga maqsad qo'ydim deb ikkinchi farzandi aytgan ekan ko'rdingizmi azizlar sizni ota onangiz qanaqa davrda o'sgan siz bilmaysiz ko'rmagansiz ham shuning uchun yana qaytarib aytaman sizni muvaffaqiyatingizga erishish erishmasligingizga ota onangiz aybdor emas ikkinchi rivoyat xalifa uh, abdurashid roziyallohu anhuni oldiga eh, roziyalloh hanhu shoh bo'lgan paytda bir xalqim qanday yashayapti ekan bir ko'chaga chiqaychi deb oddiy kiyimlarni kiyibdida bozorga tushibdi mol bozorga tushibdi mol bozorga tushib bir savdoga ko'zi tushib qolibdi bir inson qo'y sotayotgan ekan yigirma tanga deyotgan ekan va bir inson kelib turib bu qo'ying o'n to'rt kilo go'sht qiladi to'rt yarim kilo yog' qiladi yigirma kiloga arzimaydi o'n besh e, yigirma e, dirhamga arzimaydi o'n besh dirham bo'ladi buni narxi shu debdida de, ketibdi qiziqibdi odamlarini jo'natibdi shu insonni tutib kelinglar shu insoni tutib kelibdida oldiga ikkita qo'yni qo'yibdi ayt nechi kilo qiladi aytgan ekan so'ydirgan ekan to'ppa to'g'ri chiqibdi xorin arrashib so'rabdi qanday bunday ilm sen demak qassoblik bo'yicha ilming kuchli ekanda ha ilmim kuchli yaxshi kel bir seni sinaymiz boshqa sohalardan savol bera boshlabdi islomdan savol bera boshlabdi dunyo fanlaridan savol bera boshlabdi davlatdagi o'zgarishlardan savol bera boshlabdi birontasiga yaxshi javob bera olmabti keyin jallod debdi bu insonni xalqni orasiga e'lon qilinglar bu inson faqatgina qassoblik bilan shug'ullanib boshqa ilmlarni unutib qo'yibdi buni qatl qilamiz debdi de. butun xalq ko'rsin debdi de. ertasi kuni hali ertaga osiladigan ota ertaga dorga osilishi kerak bo'lgan ertalab ikkita bola kirib kelibdi shohni oldiga ey muhtaram shoh biz siz qatl qilmoqchi bo'lgan insonni farzandlarimiz o'sha otamizga bergan hamma savoligizni bizga bering debdi shoh hayron qolib mayli hamma savollarni bersa juda chiroyli mohirona javob beribdi tarbiyasi bilan ilmi bilan shunaqangi chiroyli muomala bo'libdiki shoh hayratda qolibdi ilm ahlini chaqiribdi komissiya tuzibdi ilm ahli davay savol beramiz yana ham kuchliroq savollardan beramiz debdi ilmdan dunyoviy ilm diniy ilm hamma ilmdan savol beringlar deb hamma ilmdan savol beribdi juda chiroyli javob beribdi juda juda chiroyli javob bergan ekan keyin bolalar aytibdi ey muhtaram zot farzand bamisoli loydir u loydan ota ona xohlagan shaklini yasashi mumkin mana shu otamiz bizga shunchalik sharoit qilib berdiki o'zi ololmagan ilmni biz olishimiz uchun sharoit qilib berdi otamiz ilmsiz bo'lgani uchun siz otamizni aybladingiz lekin siz otamizning otasini topib uni ayblashingiz kerak edi desa shoh hayratlanib topib kelinglar otasini debdi otasi olamdan o'tgan ekan olamdan o'tgan bo'lsa qabriga o'ttiz darra uringlar debdi qabriga o'ttiz darra uringlar debdi va osishga hukm qilingan insonni chaqirib kelinglarda uni zard cho'ponlar kiydirib xalqni oldiga boshqatdan olib chiqinglar debdi mana shu ikkita insonni ikkita farzandni shu darajada ilmli qilib tarbiyalagan bu otaga biz to'n kiydirishimiz kerak debdi ko'ryapsizmi xulosa qanday xulosa qanday <laughs> endi ota <otomar> onani ayblaymiz <laughs> nimaga bularni aytib beryapman azizlar aziz ota onalar juda yam ko'p ko'ryapman o'quvchilarni ota onam aybdor ota onam menga qilib bermadi ota onam qo'ymayapti deb ota onasini ayblab qolgan ichida aybdorlik hissi bor ota onasiga nisbatan ichida alami bor ko'p yoshlarni bir xillar ajrashib ketgan oila otasida shunchalik ichida alami borki ishonasizmi psixologga o'xshab qoldimda uni dardini eshitaman byaga seni dunyoga yetkizgan otang bo'ladi u seni islomda shunday deyilgan otang cho'chqa bo'lsa boylab boq deyilgan islom bizga nimani buyuradi otangni hurmat qil kim bo'lishidan qat'iy nazar deb men bolaga tushuntirib kelyapman birlashishimiz kerak aziz ota onalar men gapirganda siz indamay tursangiz bo'lmaydi birgalashib biz farzand yetishtiramiz birgalashib sizni farzandingizni ummatga xizmat qiladigan jamiyatimizga xizmat qiladigan inson qilib yetishtiramiz <laughs> <laughs> endi tezgina boy insonlar bilan o'rta me'no va kambag'al insonlar o'rtasidagi farqni robert kesakidan o'rganganman tezgina men sizlarga bir qisqacha qilib beraman demak kambag'allikka chaqiruvchi xos so'zlar bu juda qimmat qo'l uchida kun ko'rish pul yomon narsa halol yo'l bilan pul topish qiyin topib bo'lmaydi juda ko'p eshitganmiz men uchun ozgina o'ting arzonrog'ini olish kerak bu faqat boylar uchun hayot adolatsiz birovlarda hamma narsa bor bizda hech narsa yo'q menga hech kim yordam bermaydi pul topish azob boy bo'lish xavfli chidash kerak boylar <coughs> bizlarni shilmoqdalar mening pulim yo'q men pul tutolmayman men zaifman men kichkina odamman men qishloqdan chiqqanman mening otam oddiy ishchi men oddiy oiladanman men ijtimoiy işte himoyaga muhtojman boylar hasis bo'ladi bu barchasi kambag'allik chaqiruvchi so'zlar bu inson ichida alam bo'lgandan keyin mana shunaqa so'zlar ishlatar işte ekanda biz shu alamni shukurga aylantirishimiz kerak aslida o'rta me'yona insonlarga xos bo'lgan so'zlar qanday ekan yaxshi ishlab yaxshi pul topish kerak katta maoshli ish bo'lsa deyman menga ko'proq to'lashlari kerak tejamoq kerak pulni yig'ib qo'yish kerak qattiq mehnat qilish kerak yana ko'proq ishlash kerak bir nechta kasbni bilish kerak menga doimiy ish kerak menga barqarorlik kerak tezroq pul topsam dedi yaxshi narsa xarid qilishim uchun ko'p pul ishlashim kerak oila ro'zg'orni deb ertayu kech ter to'kaman xususiy biznesga toqatim yo'q men pulni deb ishlashimga to'g'ri keladi eshitganmisizlar shunaqa gaplarni hayotdan olib gapiryapman lekin hamma eshitganmi ho'p endi boy odam uchun xos bo'lgan so'zlar boy bo'lishni istagan odam boylardek fikrlay boshlashi kerak ekanda mening qurbim yetadi bu narsa qo'limdan keladi ko'plab qulay imkoniyatlar atrofidaman moliyaviy erkinlik pul menga ishlaydi men qachon istasam shunday ishlayman mablag'ni ko'paytirish borish kerak pul yig'ish bilan mablag' ko'paytirishni farqi bor pul oqimlarini jalb etish pul oqimlari deganda har xil yo'nalishlar orqali pul kelishini jalb qilish pul g'oyalar pul topish g'oyalari havoda muallaq turadi bu degani men ideya qilsam pul topaman degani pul oyoq ostida pulga nisbatan kibrlanish emas pul oyoq ostida moliyaviy bilimni o'stirish ya'ni moliyaviy bilim bu pulni pulga urish bilimi pul ustidan nazorat o'rnatish moliyaviy bilim deganda ribo hisobga olinmaydi pul ustida üstüde, pul ustidan nazorat o'rnatish daromadli investitsiyalar pullarim tez qaytib keladi men korxonalar qura olaman bu demak uh, boy bo'lish istagini bildirgan insonlarda mana shu narsalar uchragan ekanki u insonlarni hayotida boylik kelgan demak o'ziga shu narsani ravo ko'rgan insonlar gap so'zida iboralarida boylardek fikrlay boshlaydi sababi qayerda qanaqa oilada tug'ilganingizdan qat'iy nazar alloh hammaga birdek imkoniyat bergan allohning qudrati cheksiz siz fikrlaysiz azizlar kimdir aytadi ha unga olloh zo'r berib qo'ydida bizga bermadida kechirasiz siz ollohga shirk keltirasiz unaqa demang olloh har qanday insonga birdek imkoniyat bergan ekan faqat qaysidir banda sababini ko'proq qiladi qaysidir banda sababini kamroq qiladi ha qaysidir esa shukurni ham eslamasdan faqat noliydi sabab qilishni unutib qo'yar ekan mana o'zimizda chiqayotgan tilimizdan chiqayotgan har bir so'zimiz bizni sabab qilyapmizmi noliyapmizmi shukur qilyapmizmi bildirar ekan azizlar o'shaning uchun mana shu so'zlarni imkon qadar nima deydi kambag'allikka va o'rta me'yonalikka jalb qiladigan so'zlarni ishlatmaslikka harakat qilsak yaxshi bo'lardi ayniqsa ota onalar farzandingiz oldida bu so'zlarni ishlatmang imkoniyatim yo'q demang bolangiz og'rinib qoladi imkoniyat topamiz izlaymiz inshaalloh qilamiz deb aytib qo'ying xudoga tavakkal qiling hozir men sizga zo'r formula o'rgataman xudo xohlasa men kambag'allarga pul bermayman ular baliq berguncha baliq tutishni o'rgataman shunda shundagina u kambag'allikdan qutuladi men doim aytaman o'quvchilarimga va xodimlarimga uysiz insonga pul berib unga uy qurishga yordam bersangiz unga dushmanligingiz deyman nimaga unday deysiz deyishadi sababi uysiz inson hech qachon o'lmaydi lekin qo'lida hunari yo'q ilmsiz inson o'ladi bu jamiyatda deyman agar biz u insonga qiynalib turgan og'ir ahvolda turgan insonga uy emas bilim o'rganishiga yordam bersak kasb o'rganishiga pul bersak unga kasb o'rgatsak u o'sha pul topishni boshlaydi va u kambag'allikdan chiqadi u o'sha nochorlikdan chiqish boshlaydi lekin siz kambag'al insonga uy bering u battar kambag'allashib boraveradi boqimanda bo'lib boradi ko'z o'ngimizda qancha insonlarni ko'ryapmiz olib borib yaxshilik qilasiz ehson qilasiz oy o'tgandan keyin yana bir telefon qilib so'rab qo'yadi bu safar olib kelmaysizlarmi uyatmasmi bu boqimandalik kim aybdor desangiz o'sha olib borib ehson berayotgan inson noto'g'ri подxod qilayotgan noto'g'ri no uh, talqin no uh, qilayotgani no, aybdor bo'lib qolyapti o'rganib chiqib jismoniy holating butunmi to'rt muchang sog'lommi qo'lingdan bir ish keladimi yur men senga bir kasb o'rgatay pul beray o'sha kasbda o'qib o'rgan va bir kasb egasi bo'lgunda o'zing ishlab pul top agar to'rt munchasi sog'lom bo'lmagan nogiron o'zi harakatlana olmaydigan insonlarga ob borib ehson bersangiz arziydi agar to'rt munchasi sog' insonga ehson berish bu battar kambag'al qiladi videoni ovozini qo'yib beringlar bolalar videoni ovozi chiqmayapti Robert Kiyosaki zo'r gapi bor shuni men sizlarga eshitirmoqchi edim nahotki boylar <laughs> bu narsalarni hech kimga aytma deyishgan ha ha hech kimga bilganlaringni aytma ular kambag'alliklarcha qolishsin deyishadi qachonki <imansızlarga> sizlar sizlar. men sizlarga oylik to'lar ekanman sizlar xuddi ishchilardek o'ylaysizlar qachonki sizlarga oylik to'langandagina miyangiz ishlashdan to'xtaydi bu tuzoq tadbirkorlar bepul ishlashadi qachonki siz biror narsani orzu qilsangiz unga qanday yetishish mumkinligi haqida o'ylaysiz maktab ta'limi sizlarni ishchi xodimlar bo'lishingiz uchun o'qitadi o'z kasbingizni mutaxassisi bo'lasiz shifokor yoki yurist ammo u hech qachon pul bilan to'g'ri muomalada bo'lishni o'rgatmaydi kambag'al odamlar doimo oramizda bo'ladi chunki u mana bu yerdan boshlanadi kambag'allik ularning so'zlaridan boshlanadi so'zlar haqiqatga aylanadi qachonki ular men bu ishni qila olmayman bu men uchun emas deganida de, ular taslim bo'ladilar ular o'z so'zlarining mahsulidirlar mening kambag'al otam doim shunday derdi meni kim deb o'ylaysan men pulni bosib chiqaramanmi bunga olishga qurbim yetmaydi mening boy otam esa buni eshitganida aynan mana shuning uchun u kambag'al der edi kambag'al odam buni olmayman. bu men uchun emas bunga vaqtim yo'q deb aytadi ular o'zlaridan qochishadi bu jumboqli aylana men buni qila olmayman men juda charchadim yoki men sport zalga bora olmayman deish juda oson ammo siz o'sha paytda bora olishingizni bilsangizda men qila olmayman deysiz haqiqatda esa siz shunchaki sport sportzalga borishga erinasiz otangiz men buni qila olmayman deyishni o'rniga nima degan bo'lar edi qanday buni qilsa bo'ladi nima qilsam bo'ladi savol miyangizni ochadi shunchaki xulosangiz esa uni yopib qo'yadi shuning uchun siz men buni qila olmayman deganingizda miyangiz tamoman o'chadi va siz gapingizning quliga aylanasiz uyda o'tirgan ko'pchilik odamlar iqtisodiy qiyinchiliklardan aziyat chekmoqda pul haqida ko'p o'ylamoqda hattoki ular ko'p pul topsa da o'zlarining ishlaridan mamnun emasbalki ularni shunday o'qitishgan sizga boylik yomonlik yoki sen hech qachon boy bo'lmaysan deyishadi kambag'allik nasl suradi buni sizga oilangizda o'rgatishadi mana shunday qilib o'rta qonli oilalar paydo bo'ladi siz miyangizdagi o'ylashlaringizni o'zgartirmas ekansiz pul sizga yordam bera olmaydi to'g'rimi va biz ko'p pul ishlaydigan ba'zi odamlarni ko'ramiz ular o'sha o'sha muammolar sabab ular kambag'allardek o'yladilar. to'g'ri agar sizning o'ylashingiz kambag'alcha bo'lsa siz moddiy dunyoda ham kambag'al bo'lib qolaverasiz pul juda tez tugaydi masalan ko'pchilik professional sportchilarni olaylik ular million dollarlab pul topadilar shundan 65% 5 foizi yilning ichida bankrot uchraydilar Sabab ular kambag'al oilalardan chiqqanligi afsuski Mr. lipton aytganidek bu gen orqali o'tadi bu juda qo'rqinchli narsa agar siz bu narsaga o'qishni xohlamasangiz men sizga yordam bera olmayman mening ham hayotda omadim kelmagan men iqtisodiy qiyinchiliklarga sabr qildim bir necha bor sheriklarim xiyonat qilishdi ammo so'ngida hammasi yaxshi bo'ldi men bularning barchasini yengib o'tdim mening fikrlashim boshqacha kim xato qilishdan qo'rqsa u hech qachon o'smaydi ular dunyoni noto'g'ri tushunishadi tushunish bu noto'g'ri yoki to'g'ri qaror bu uchun u qulashdir ko'pchilik odamlar faqat to'g'ri qaror qilishni o'ylaydi. ular xato qilishni xohlamaydi nimagadir doim ishonishni xohlashadi kambag'al odamlarning nochorligining asosiy sababi ular hech qachon xatoga yo'l qo'ymagan ular juda ham ehtiyot bo'lib yashashadi ular xato qilmaslikka harakat qilishadi sababi maktabda shunday o'qitishgan bu maktabda hech narsa o'rgatilmasligini anglatadi maktab tizimimiz ishlamaydi bizda anti ta'lim oddiy bola o'ylaydi o men a'lochiman men hamma narsani oson qila olaman ammo u katta hayotga chiqqanida hayot uni oyog'idan chaladi shunda u bu adolatdan emas hayot beshafqat adolatsiz deydi ammo bilasizmi u bunga tayyor emas edi ular noto'g'ri o'rgatishgan ko'pchilik men uchun pul muhim emas deydi siz uchun pul muhim emas ekan pul uchun ham siz muhim emassiz aytmoqchi bo'lganim sizning pul bilan ishingiz bo'lmas ekan pulning ham siz bilan ishi yo'q odamlar men hech qachon boy bo'lmayman deydi va shunday bo'ladi yoki mening sevimli iboram hamma boy odamlar hasislar bu gapni ko'proq kambag'al odamlar aytadi sababi o'zlari hasislar ammo mantiqan o'ylasa boy bo'lish uchun odamlarga biror narsa yaratish yoki bir narsa nar berish kerak men o'zimning mahsulotlarimni yaratdim ko'chmas mulk sotib oldim odamlarga yashash uchun joylar ish o'rinlarini yaratdim shuning uchun men boyman hasis odamlar hech narsa yaratmaydi va hech narsa bermaydi eynshteyn shunday degandi tasavvur bilimim kuchli bilimda chegara bor tasavvurda yo'q ammo bilim tasavvuringizni kengaytiradi odamlarga nima ko'proq yetishmaydi bilasizmi bu iqtisodiy bilimdonlikkirim va chiqimlar hisoboti kreditlar investitsiya va daromad degan tushunchalarni hamma bilishi shartafsuski bularni maktabda o'rgatmaydi maktablarda juda ko'pchilik o'qituvchilar o'z ishlarining ustasi emas ular o'zlari amalda qo'llamaydigan fanlardan dars beradi men bunday o'qituvchilarni soxta o'qituvchilar deb atayman soxta o'qituvchi bu shunchaki shu ish kerakligi uchun ishlaydigan shaxs O'ylangan narsani o'rgatadi ular sizga oyoq kiyimni qanday tozalashni o'rgatishi ham mumkin bunga haq olishsa bas. Ular nimani o'rgatayotganini bilishmaydi men doim odamlarga aytadigan maslahatim siz soxta o'qituvchi o'rniga haqiqiysini topishingiz darkor soxta o'qituvchi o'z o'rgatganiga amal qilmaydi haqiqiysi esa buni har kuni qiladi bizning ta'lim tizimimiz bizni kuchsizroq qiladi maktab o'qituvchilari esa o'zlarining prinsipiga zid fikrlarini muhokama qilishni xohlamaydi то что противоречит их принципам va ular maktab nuqtai nazarini saqlash uchun qo'lidan kelgan barcha ishni qiladi menga odamlar shunday deydi nega sen kambag'al odamlarga pul bermaysan ular tushunmaydiki bu ish ularni bundan da ko'proq nochor qiladi odamlarga baliq bering va u bir soatdan keyin yana och qoladi ha bu haqiqat odamlarga baliq bering va ular yanada ko'proq baliq xohlashadi yaxshiroq yo'l esa ularni baliq ovlashga o'rgatish biz o'zimizning odatlarimizning asiriga aylanib qolganmiz bu odatlardan qutulmas ekanmiz biz o'zgarmaymiz maktab bunga o'rgatmaydi maktab buning butunlay aksini o'rgatadi men doim yoshlarga aytaman o'zingizning sevimli ishingizni toping va o'z, oz o'yiningizni o'ynang mening birinchi raqamli ishim iqtisodiy bilim ikkinchi raqamli ishim esa ko'chmas mulk va bu mening o'yinim ko'pchilik odamlar o'yinchi bo'lishdan ko'ra tomoshabin bo'lishni ma'qul ko'rishadi boy bo'lishning eng yaxshi yo'llaridan biri hayotda monopoliya o'yinini o'ynashdir kompyuter o'yinlarida крутой bo'lishni yig'ishtiring hayotda крутой odam bo'ling hayot o'yinida zo'r <laughs> o'ynang robert qo'lingizga sehrli telefon bersam sizning 20 yoshli robert kesokiga qo'ng'iroq qilish imkoni bo'lsa unga nima degan bo'lar edingiz men unga davom et deyar edim nima qilayotgan bo'lsangiz qiling hayotdan zavqlanib yashang men shunday qilgan edim mening ko'p ishlarimda ma'no yo'q

masalan tomas edison mingdan ortiq omadsiz tajribalardan keyingina lampochkani ixtiro qildi ammo bizning maktablarda xatolar uchun urushadilar aynan shuning uchun bizda kambag'allar juda ko'p ular xato qilishdan yoki omadsizlikdan qo'rqadilar nea <laughs> chiqib <laughs> ketyapti. Nega chiqib ketyapti qanday o'quvchilardan biri eshitiy nima o'rgandilaring videodan nechinchi sinfsan 4 sinf malades yanaмолодец 5 sinf 5 sinf Aha. ong osti bilan yana ozgina ishlaymiz ong osti de nima degani demak videom besamar bo'lmadi to'g'rimi nimani o'rgana oldikmi bolalar zo'r nimadan xursand bo'laman to'rtinchi sinf beshinchi sinfni fikrlashini qarang ota onalar o'sha kichkinaligidan boshlayapmizmi ularni miyasini tozalashni ertaga katta katta inson bo'lishini katta katta pul topadigan insonlar bo'lishini topgan pulini jamiyatga ishlatadigan inson bo'lishini hozirdan boshlayapmizda bitta shu to'rtinchi beshinchi sinflarga bitta qarsak chalib beringlar <laughs> men ishonsangiz bu videoni studentlik paytimda ko'rganman bu insonni robert kesakini o'sha universitetimni uh, kutubxonasiga tushganimda boy ota kambag'al ota degan kitobi qo'limga tushib qolgan men universitetda paytimda ya'ni uh, nechchi yosh edim o'shanda yigirma yosh bo'lganman yigirma yoshligimda o'rgangan narsamni o'n besh yoshli o'n to'rt yoshli bolalarni o'rganayotganiga nima deysiz <coughs> mana endi endi bulardan kutsangiz bo'ladi qanaqangi zo'r insonlar ong osti bilan ishlaymiz <imk> on ong osti nima aslida nima degani u uh, hozir hop meni misollarim bor edi hmm. yaxshi ong nima degani ong bu mana miyamizni oldi qismida joylashgan yarim miya yarim shari bo'lib bu fikrlash inson o'zi fikrlaydi to'g'rimi fikrga keladi va kimnidir fikrini eshitadi birovning fikri ko'zi bilan ko'rgan narsani ma'lumot oladimi ko'z ma'lumot oluvchi inson organizmimi ko'z bilan ko'rasiz ma'lumot olasiz bu ongga boradi quloq bilan eshitasiz ma'lumot eshitasiz bu ham ongga boradi ana endi ongga tushgan narsa to'g'ridan to'g'ri harakatga olib kelmas ekanda masalan siz hozir ko'rdingiz videoda aytyaptiki uh, kompyuter o'yinlarida o'yinchi emas sen hayotda o'yinchi bo'lishing kerak sen pullar bilan muomala qiladigan inson bo'lishing kerak degan ma'lumotni eshitdingiz ko'rdingiz to'g'rimi demak u bitta ma'lumot hozir turib harakat qilib ketishingiz uchun sizda o'rtada ong osti ishlaydi bu ong osti nima degani ongdan hosil bo'lgan narsalarning xulosasi degani xulosa nimani xulosasi misol uchun mana eshitdik yoki eskicha qarash kuching yetgan universitetga topshir dedik to'g'rimi xulosa nima bo'ladi men past ekanman deydi men kuchlisiga loyiq emas ekanman degan inson ongida ostida ong ostisida xulosa shunday keladi men bunga qodir emas ekanman deydi kimdir sizga aytsaki e sengaemas biznes qilish senga emas ko'p pul topish xulosa nima bo'ladi men qilolmas ekanman demak menga emas ekan degan xulosaga keladimi ke insonni ana shu xulosalar harakatga keltirar ekan eshitgan ma'lumotingiz emas ko'rgan narsangiz emas ko'rgan narsangizdan eshitgan narsangizdan vujudga keladigan xulosalar sizni harakatga keltiradi hozir men sizga aytsamki sen bunga qodirsan seni qo'lingdan keladi men bunga ishonaman deb bitta bolaga aytsangiz xulosasi nima bo'ladi demak men qila olaman har qanday insonni tashqi muhit boshqara oladida sen odam bo'lmaysan senga emas o'qish senga emas chet elga ketish deb bitta bolaga uch marta ayting bo'ldi u bolaning xulosasi nima bo'ladi bo'ldi demak men menga emas ekan chet elga chiqish deydid yuraveradi ana bozorga borib arava sudrab yurgan yoki semechka sotib turgan insonga borib nega siz katta pul topa topaolmayapsiz ey qo'ysangizchi mengaemasku deydi qarang uni xulosasi nima menga emas meni qo'limdan kelmaydi degan xulosaga kelib bo'lgan u demak ong osti bu xulosalarning fikrlarning xulosasi bunga bizda misollar bor kar qurbaqa tadqiqoti demak ong osti qanday ishlaydi deganda de tadqiqotlar o'tkazilgan bir kun cho'p taqib, ich tepasiga chiroyli narsa boylab qo'yishibdida qurbaqalar shunga chiqish uchun yig'ilishibdi-da. birma bir o'sha cho'pdan chiqa boshlashibdi atrofdagi qurbaqalar esa u qurbaqani ha tush yiqilasan senga emas chiqish hozir yiqilasan tepaga ko'tarilavergan sari ko'p balang bo'lib ketding yiqilasan qattiq yiqilasan devergandan keyin boyagi ichida nima bo'lyapti chiqyapti chiqyapti deb bunday pastga qarasa hamma ustidan kulyapti tush yiqilasan tush yiqilasan boyagi ha demak me hozir men qattiq yiqilamanu deb yana pastga tushib ketibdi boshqasi chiqibdi zo'r shijoat bilan boshlagan ekan atrofdagilar e uni qara chiqishini qara tush yiqilasan tush yiqilasan senga emas tepaga chiqish deb ustidan kula boshlabdi va u ham yarim yo'lga kelibdida yana miyasi xulosa berishni boshlabdi demak menga emas yana tushib ketibdi pastga keyin bir payt kar qurbaqa o'tib ketayotgan ekan qulog'i kar qarasa hamma shu shuga chiqib bir tomosha bo'lyapti u ham ocheredga turibdida navbatga turibdida borib uni navbati kelibdi u chiqishni boshlabdi chiqar ekan atrofdagilar yana xuddi shunday senga emas qo'y yiqilasan hozir yomon yiqilasan debdi tepaga chiqdi yarmiga kelibdi nimaga hamma jimjit bunday pastga qarasa hamma qo'lini ko'tarib baqirib yotibdi tushiqilasan senga emas deb baqirishardi ha meni olqishlayapti debdida de, yana tepaga chiqib ketaveribdi tepaga chiqibdi chiqibdida o'sha narsani ushlab pastga tushib ketibdi xulosa nima negativ atrofingizdagi negativ fikrlarga qulog'ingizni yoping kimdir sizga qo'lingdan kelmaydi senga ma sen hali yoshsan sen hali usan sen busan degan har xil gaplar emas pozitiv gaplar ya'ni pозитивный seni qo'lingdan keladi sen qila olasan boyagi kar qurbaqa ham bunday qaradi meni olqishlayapti deb o'ylab u yana ham ruhlandida yana tepaga chiqa boshladi va chiqib maqsadiga erishdi demak insonlarni ong ostida ishlashi ham xuddi shunday demak o'sha kar qurbaqani xulosasi nima bo'ldi meni olqishlayapti demak meni qo'limdan keladi degan xulosaga keldida oxirigacha chiqib ketdi eski maymunlar tadqiqoti bor eski maymunlar juda zo'r tadqiqot qilingan shu doskani qo'yib beringlar tadqiqot o'tkazishibdi olimlar bir qafasga ikkita maymunni solishibdi ichiga narvon va banan ilib qo'yishibdi maymunlarni ichidan bittasi o deb debdida qiziqib yugurib borib narvondan chiqa boshlagan ekan tadqiqotchilar tashqarida turib uh, suv otadigan avtomati bilan turgan ekan o'rtasiga narvonni o'rtasiga kelganda maymunga qarab bitta otibdi suvni boyagi kelib urilibdi maymun yiqilibdi nima bo'ldi debdi yana o'rnidan turibdida yana urinibdi chiqishga yana urinib chiqishga o'chirib beringlar yana suv bilan uribdi yana yiqilibdi o'sha uchinchi martasiga borayotganda o'ylay boshlayapti to'xta hozir yana chiqsam yana uradi yana yiqilaman yo demak chiqish mumkin emas bo'pti debdi to'xtabdi chiqmabdi ikkinchisini kutishibdi ikkinchisi harakat qilarmikin narvonga chiqishga desa yo'q ikkinchisi jim o'tirganmish jim harakat ham yo'q chiqmaydi ham narvonga e debdida de, birinchi harakat qilgan maymunni doskani o'chirib beringlar bolalar влажный bilan o'chiringlar birinchi harakat qilgan maymunni qafasdan olishibdida o'rniga boshqa yangi maymun qo'yishibdi yangi maymun u yoqqa oguribdi bu yoqqa o'rib qarasa qafasligini bilibdi qarasa tepada badam turibdi yugurib borib narvondan endi chiqayotgan ekan anu qafasda qolgan eski maymun bor-ku, borku ikkinchisi yangi maymunni ushabdi-da yerga tortibdi boyagi unga baqirib ketibdi nimaga tortyapsan jim yana boyagi harakat qilibdi-da chiqaman desa yana ushabdi-da yana yerga tortibdi bu urushib ketibdi u bilan keyin qadam uning harakat ham qilmabdi yangi tushgan maymun hayron nimaga qo'ymayapti bu nimaga qo'ymayapti demak mumkin emas ekan shunga chiqish deyaptida jim de. bo'ldi qoldi taddiqotchilar qaradi что то eski qolib ketgan maymunni ya'ni ikkinchi maymunni olyaptida qafasdan olib tashlab to'rtinchi maymunni solyapti to'rtinchi maymun ham yangi qafasni uyoqqa o'rgilti bu yoqa qafasligini bilibdi bananni ko'ribdi narvonga borayotganda boyagi qolgan maymun borku uchinchi maymunimiz to'rtinchi maymunni tortibdi yerga chiqmaysan debdi boyagi hayron nimaga bilmayman u harakat qilibdi yana yo'q yana orqaga qaytari nimaga desa bilmayman menga shunday o'rgatishgan debdi ana endi tadqiqotchilar tadqiqotni to'xtatibdida tadqiqotchilar tadqiqotni to'xtatibdida xulosaga o'tishibdi demak bu tadqiqotdan nima xulosa qilamiz debdi birinchi maymun o'zi harakat qildimi o'zi harakat qilib ko'rdi to'g'rimi o'zi harakat qildi ikkinchi maymunchi harakat qilmadi yo sal urindimi narvonga chiqqan yo'qku to'g'rimi birinchi maymun o'zi harakat qildi narvonga chiqish mumkin emasligini bildi chunki unga kelib nimadir uriladi yiqiladi ikkinchi maymun esa ko'zi bilan ko'rdi ko'zi bilan ko'rdi shu narvonga chiqish mumkinemasligini mumkinmas shunga chiqsa demak yiqiladi ko'zi bilan ko'rdi ya'ni ma'lumot oldi to'g'rimi demak birinchisi o'zi harakat qildi xulosasi nima bo'ldi narvonga chiqish mumkinemas mumkin emasligini bildi ikkinchisi ko'zi bilan ko'rdi mumkinligini bildimi mumkin emasligini bildi uchinchi e maymun <cose> nima bo'ldi ko'zi bilan ko'rdimi ko'zi bilan ko'rmadi nima qildi eshitdi u eshitdi nimani chiqish mumkin emasligini bo'ldi uni xulosasi nima bo'ldi chiqish mumkin emas endi to'rtinchi maymun ho'p uchinchi maymunga kim aytdi ko'zi bilan ko'rgan maymun aytdi to'g'rimi to'rtinchi maymunga kim aytdi uchinchi maymun aytdi umuman ko'zi bilan ko'rmagan o'zi harakat qilib ko'rmagan maymun to'rtinchi maymunga qarab aytdiki yo'q mumkin emas bu ham eshitdi lekin kimdan eshitdi umuman harakat qilib ko'rmagan insondan eshitdi va bu ham <gülye'm>, xulosasi nima bo'ldi mumkin emas bo'ldi tadqiqotchilar nima deydi bamisoli maymunlarni insonga o'xshatib insonlar bor deydi birinchi toifa insonlar o'zi harakat qiladi intiladi og'irliklarni ko'rib o'zi ko'zi bilan ko'rib his qiladi ikkinchi insonlar bor ko'zi bilan yuradi faqat ko'zi bilan ko'rdi bo'ldi mumkin emas qo'shnisini ko'rdi bolasi zo'r o'qirdi universitetga kira olmadi yiqilib keldi ana ko'rdingmi ana o'qirdi yiqildi ko'rdingmi sen o'qishing shart emas juda ko'p unaqa holat ana uni ko'rdingmi shuncha harakat qilsa ham baribir ko'tarilmadi o'smadi katta lavozimga o'tmadi shuning uchun bolam qo'y senga emas deydimi ota onalar ko'zi bilan kimnidir o'z harakatini ko'r lekin u insonda ozgina yetmagandir ikkinchi marta harakat qilib o'sib ketar rivojlanib ketar lekin ko'zi bilan bir marta muvaffaqiyatsizligini ko'ra turib xulosa qilib olgan o'ziga bo'ldi demak bo'lmas ekan tayyorlansa bo'lmas ekan jamiyat yomon adolatsizlik puling bo'lsa o'qiysan puling bo'lsa ishga kirasan deb kim aytadi ko'zi bilan kimnidir ko'rgan yoki ana endi uchinchisi juda achinarli holatda endi uchinchisiga kim aytyapti ko'zidan ko'rgan odam aytyapti to'rtinchisichi undan dahshat achinarli ko'zi bilan ham o'zi harakat ham qilmagan ko'zi bilan ham ko'rmagan faqatgina birovlardan eshitgan inson qaysidir insonni yo'ldan to'xtatadi sen qilma nimaga men eshitganman palonchi pistonchi harakat qilib ko'rgan ekan lekin o'xshamagan ekan demak o'xshamaydi qo'y bolam qilma menga emas harakat qilish ha o'sha puli borlar qilaversinda ha o'sha tanish bilishi borlar qilaversinda deb turib hali harakat qilib ko'rmagan farzandiga yo'ldan og'diradi yoki o'qituvchilar misolida o'zi bir muvaffaqiyatga erishmagan o'qituvchi o'quvchisiga nima deydi ko'zi o'zi harakat qilmagan ko'zi bilan ko'rmagan kimlardandir eshitib e bo'lmaydi undan ko'ra mana uni qilgin undan ko'ra sen buni qilgin mana menda hozir juda ko'p boshqa maktabdan o'tib kelayotganlar yoki boshqa viloyatdan kelayotganlar baribir deydi ming o'qigani bilan amerikaga borolmaydiku deydi baribir ming o'qigani bilan stenford garvardlarga ki kirolmaydiku deydi kechirasiz dedim kim aytdi sizga dedim ha biz eshitganmizda deydi qani bironta topib ko'rsata olasanmi deydi qani seni bitta bolang garvardga kirdimi seni bitta bolang stenfordga kirdimi deb meni ustimdan kulganday bo'ladi yaxshi dedim kechirasiz dedim tomosha qilib turing kuzatib turing instagramni kuzating bizni kuzatib turing ko'rasiz xudo xohlasa men stanfordga bola kirgizaman tomo siz tomosha qilasiz dedimda chunki uni fikr hayoli hay o'zbekni hali ko'rmadim u yoqqa borib endi bo'ladi yuztadan bitta otasini bolasi puli bor imkon qilib bergan bir narsa bo'lgan kirib qolganda endi kechirasiz qani bu millatini ustidan kuladida mana shunaqalar ey to'xta meni o'zimizni yurtdoshimiz boryapti amerikaga yoki boraman deb harakat qilyapti yo'l o'zing qila olmasang yo'lini to'sma deymanda o'zingni qo'lingdan kelmadiku o'qitolmadingku endi yo'lini to'smagin deyman tushunyapsiza o'qituvchilarda ham juda katta aybi borda bolaga sen qishloqdansan senga emas anaqa amerikaga borish meni hayotimdan o'tgan men ikki ming oltinchi yil o'n olti yoshimda toshkentga kelgan paytimda repetitorga qatnab yurardim o'qituvchim aytardi menga qara diplomatiyaga kirish senga emas kechirasiz nimaga menga emas sen qishloqdan kelgansan sen shuncha to'qqiz yil нормальный o'qimagansan kechirasiz men matematikadan olimpistman nima deyapsiz olimpiadaga chiqqanman e matematikangni qo'y diplomatiyaga matematika, matematika kerak emas sen kiraolmaysan diplomatiyaga keyin menga qara sal kuching yetganiga topshira qolgin deai yo kechirasiz men uzundan e, surxondaryodan toshkentga keldim maqsad diplomatiyaga kirishim kerak chunki o'sha yoshligimda man unaqa orzuyim diplomatiya edi bo'lmaydi dedi yo'q men topshiraman deb oyoq tirab topshirganman yiqilganman ana ko'rdingmi men senga aytdimku deganda men senga aytdimku olmaysan deb sen chunki biliming yetmaydib u yoqqa puli borlar kiradi bu yoqqa telefonni ishlata oladiganlar kiradi u yoqqa bir bolalar kiradi keyin o'qituvchiga bormay qo'ydim e bo'ldi sizni o'qimayman dedim ketdim lekin men ko'rsataman hali dedim qolib ketib qoldida o'sha ma ya'ni o'qituvchimni meni ustimdan kulganligi meni manayerimda qolib ketib qoldi balkim o'sha o'qituvchim hozir internetlarda ko'rayotgandir boshqa nimadir balkim uyalayotgandir shu aytgan gaplariga yana bitta o'qituvchim bor sinгapurskiyga singapur universitetiga topshirganda ustoz ona tildan dars berardingiz ona tilim zo'r ko'z tegmasin bilasiz yuzga yuz urib chiqa olaman ona tilini adabiyotim uncha zo'r bo'lmasa ham ona tilim zo'r bo'lganda juda faxrlanardi o'qituvchim mendan malades sendan faxrlanamiz ustoz bitta ish qilib qo'ydim xafa bo'lmaysizmi dena nima qilding ona tili kerak emas bo'lgan universitetga topshirib qo'yibman singapurskiyga kirdim Meni rozi bo'lasiz desam voy sen ahmoq sen durrak sen jinnisan nimaga ertaga yopilib ketadi-ku universitet nimaga unga topshirasan deydida menga e yeah, mayli rozi bo'ling deb ketganmanda hozir ham o'sha o'qituvchim uh, ko'rsa menimcha uyalsa kerak hali yopilib ketgani yo'q singapurskiy bundan da rivojlanib ketyapti nima demoqchiman azizlar hali o'zi harakat qilib ko'rmagan o'zi intilib ko'rmagan insonlar eshitib turib birovlarni yo'ldan og'dirishi juda yam ko'payib ketgan al, al, almashtirib qo'ymanglar kim sizga shunaqa dedi kechirasiz siz harakat qilib ko'rdingizmi harakat qilgan insonni ko'zingiz bilan ko'rdingizmi ha yo'q yo'q bo'lsa jim o'tiring yo'lini to'smang deymanda yo men men hozir avjudaman meni chalg'itmanglar ho'p maqsad qo'yishda mening qarashlarim shunga o'tib ketdikmi klikerimiz qani hop garvard tadqiqoti stendford tadqiqotlari bor ho'p davom etamizmi yo almashamizmi kimdir ho'p Xo'p, eski maymunlardan keyin mana maqsad qo'yishda mening qarashlarim tezgina Xo'p, nima uchun biz aynan biznes bilan shug'ullanishimiz kerak shuncha gapiryapman baribir olib boryapman sizlarni o'sha biznesga va pul topishga katta pul topishimiz kerak nima uchun biznes bilan shug'ullanish biz uchun sunnatdir azizlar nima uchun sunnat payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam tadbirkorlik qilganlar insonlarni ish bilan ta'minlagan to'g'rimi demak ular shu ishni qilgandan keyin biz ham biznes bilan shug'ullanishimiz tadbirkorlik bilan insonlarni ish bilan ta'minlashimiz biz uchun sunnatdir azizlar hadis kuchli ya'ni ilmli musulmon zaif ya'ni ilmsiz musulmondan afzaldir va beruvchi qo'l uçukul, oluvchi qo'ldan yaxshiroqdir deyilgan bu nima degani <laughs> kuchli musulmon ya'ni ilmli qarang allohning dargohida ham ilmli musulmon zaif musulmondan ko'ra ilmsiz musulmondan ko'ra afzalroqdir deyaptilar bu degani nima degani biz beshikdan to qabrgacha ilm izlashimiz kerak ilm deganda bu dunyoviy ilm bo'lishi mumkin diniy ilm bo'lishi mumkin lekin bu hech qachon bir biridan ajratilmagan biz hozir siz o'rganayotgan ingliz tili matematika tarix fani geografiya bular hammasi ilm bo'ladi azizlar endi beruvchi qo'l kim beruvchi qo'l ish beruvchi biznesmen tadbirkor bu ish qo'l beruvchi qo'l hisoblanadi oluvchi qo'l ishchi xodim oluvchi qo'l a, a beruvchi qo'l bu biznesmen demak qarang hadisimizda nima deyilyaptiki beruvchi qo'l yaxshiroqdir ya'ni biz hammamiz nima bo'lishimiz kerak biznes bilan shug'ullanishimiz kerak insonlarni ish bilan ta'minlashimiz kerak boyagi videoni qaranglar bizni muhojirlarimizni u yerdan bu yoqqa qaytarishimiz uchun kimdir harakat qilishi kerakmi yoki nima deysizlar men ham ishni tashlab amerikaga ketsammikan yoki hamma ilmli insonlar sekingina amerikaga chet elga chiqib ketib qolaversa nima bo'ladi keyin o'zbekistonda sizlarga yoshlarga o'qib kelayotgan yoshlarga kim ta'lim tarbiya beradi yoki rossiyadan yollaymizmi yo kelinglar bizni hamma chiqib ketib qoldi bizni bolalarimizga dars beringlar deb turib chaqiramizmi yana sssrni demak sizlarni o'sha o'sib kelayotgan yosh millatimizni rivojlantirish uchun biz o'sha chet eldagilarni tashlab kelar ekanmiz jami yangi o'zbekistonni rivojlantiramiza shunda agar biz ham hammamiz chiqib chiqib qochib ketab voy zo'r ekan v rivojlanish zo'r ekan deb chiqib ketaversak nima bo'ladi rivojlanmaydi bitta ota ona keldi oldimga bekzod deydi shu bolamizni nima qilib bo'lsa ham amerikaga jo'natish kerak deydi yaxshi nima uchun desam qolib ketish kerak deydi yo'g'e nimaga chunki biz ham ketyapmiz amerikaga ketyapmiz bu yerda hamma narsani yig'ishtirib amerikaga chiqib ketyapmiz u yerda yashash zo'r ekan qarindoshlar o'sha yerda biz ketamiz dedi aha farzandingizni nimaga unday deyapsiz farzandimni ketish yo'li o'sha o'qishga kirgizib bersalaring o'qishga borsa o'sha yerga orqasidan biz yetib boramiz shu bilan biz amerikada biznes qilmoqchimiz o'sha yerda qolmoqchimiz yaxshi dedim kechirasiz men sizni bolangizni umuman o'qitmayman dedim ye nima deganing umuman o'qitmayman sizni maqsadingiz harom dedim ye o'zingni bos dedi sizni maqsadingiz harom dedim turing o'rningizdan suring bu yqdan dedim er xotinga aytdim ye ye nima deganing dargohimda ko'rishni istamayman dedim o'sha amerikangizni men tashlab kelganman dedim xabaringiz yo'qmi dedim amerikani tashlab kelgan insonni oldiga kelib turib men amerikaga ketaman qolib ketaman deb bo'ladimi dedim dedi, olan, yaptı, iskeldi, iskeldi. Keçiraz, siz o'ziz tugul farzandingizni ham miyasini zaharlayapsiz dedim qolib ketamiz kerak emas bu yoqda yashash to'g'rida deydi shuncha biznes qilyapman o'xshamayapti unisi keldi bunisi keldi kechirasiz ilmingiz bormi ilmlimisiz biznesizda ilm ustozingiz bormi biznesda ustoz ushlaganmisiz ha yo'q nima ish qilasiz savdo qilamiz abu abusahida savdo ham ilm borku dedim ilm borku nima ilmsizlik bilan savdo qilyapsizmi dedim e endi endi dedi e, de, de, uyalib qolyaptida qarang umuman o'qitmayman dedim oldin borib maqsadingizni halol qilib keling keyin men sizni o'qitib boray farzandingizni o'qitaman dedim to'g'ri qildimi noto'g'ri qildimi <laughs> <laughs> agar shunaqa insonlar jamiyatda ko'payadigan bo'lsa bilingki bu jamiyat ertaga xarob bo'ladi ertaga yana keladi sssr sssr kelmasa boshqasi keladi nima deydi anai jamiyat xarob bo'libdi ketdik bosib olamiz deydi ketdik biz borib kompaniyalar ochamiz bizneslar qilamiz o'zini aholisini o'zimiz ishlatamiz deydi chet eldan qaysidir kompaniya kirib kelsa men yig'layman nimaga o'zimizni yurtimizga kelib turib bizni yerimizdan foydalanib bizni aholimizni ishchi iş qilib ishlatib shunchaki biz tomoshabin bo'lib qolyapmiz men nimani xohlayman mana sizlarga jon jahdim bilan kuyyapman maktabni biznesga ixtisoslashtirdim nima uchun biz o'zimizdan undirib chiqarishimiz kerak o'zimizni yerda o'zimizni meva yetishtiraylik o'zimizni insonlar o'zimizni yerimizdan foydalanib biznes qilish kerak chetdan kelib turib bizneslar ochilib bizni xalqimizni ishchi qilib ishlatishi kerak emas biz o'zimiz ishchi o'rinlar yarataylik aholimizni soni yetmay qolsin ilohim chet eldan olib kelaylikda mana shu darajaga chiqishimiz kerak maqsad qo'yishdagi qarashlarimni davom ettiraman birinchi kasb tanlab olamiz o'zigiz nimaga xohlaysiz kasbni tanlaymiz o'sha kasbga mos universitetni tanlaymiz o'quv yurtini tanlaymiz o'qiyvergin bir gap bo'lar kuchingga qarab institutga topshirasan bu xato oldin universitetni yo'nalishni tanlaymiz keyin universitetni tanlaymiz maqsadda halollik azizlar alhamdulillah musulmonmizmi har bir niyatimizda halollik bo'lishi kerak boyagi ota onaga o'xshab niyatida harom aralashmaslik kerak niyatini tozalashimiz kerak va qo'ygan maqsadimizda halollik bo'lishi kerak jamiyat uchun foydali bo'lishi kerak islom moliyasini o'qiganimizda ustoz shunday dedilar musulmon inson biznes qilar ekan topgan puli qilgan biznesi musulmonlarga xizmat qilmasa qilgan ishi haromdir dedi hamma shokka tushib qoldi eshitmaganmiz unaqa gapni kechirasiz izohlab bering izohlayapti agar siz bir ish bilan shug'ullanyapsiz lekin sizni shug'ullanayotgan biznesingizdan jamiyatingizda bironta inson naf ko'rmayapti bironta insonga foydasi tegmayapti siz kimga xizmat qilyapsiz dedi bu ayniqsa mana chet elga ketib ketibuorib amerikalarga ketib ketiborib o'sha amerikani aholisiga xizmat qilayotgan insonlarga juda og'ir tegishli gapda musulmon bo'lib turib siz borib g'ayri dinlarga ishlayapsizmi ularning ishini qilyapsiz ularning jamiyatiga foyda keltiryapsizmi yo'q bu siz musulmon biznesmenmisiz halol biznes bilan shug'ullanmoqchimisiz demak sizning qilayotgan ishingiz o'zingizning jamiyatingizga foydasi mi, tegishi kerak deyapti shuning uchun jamiyat uchun foydali bo'lishi kerak agar siz, siz? siz o'tiribsiz faqat g'ayri dinlar uchun ishlayapsiz g'ayri dinlarga programma aytishniklar misol programma yasab beryapti lekin u yasab bergan programmasini din boshqa maqsadda ishlatyapti mana bu mumkin emas ko'ryapsiza eshitilishi og'ir bo'lishi mumkin lekin biz biznesmen yetishtiryapmizmi bu qilayotgan biznesi o'zini jamiyatiga aholisiga xizmat qilishi kerak mayli siz amerikaga chiqib biznes qilarsiz lekin u biznesni shunday qilingki jamiyatga foydasi tegsin ya'ni o'zimizni öz, mahalliy o'zbekiston jamiyatiga foydasi tegsin shunaqa ish qilingki bir kursdoshim amerikada qolib ketgandi birga borgandik kursdoshim bilan men qaytgavdim ular qolib ketuvdi so'radim toshkentga kelganda og'ayni nima ish qilyapsan ha bir biznes boshlaganman biznes qilyapman seni biznesing jamiyatimizga musulmonlarga xizmat qilyaptimi desam to'g'ri aytasan men ham shuni o'ylab qoldim deydi juda qattiq o'ylab qoldim deydi shuning uchun asta asta mana endi pullarimni yechib o'zbekistonga investitsiya kirgizishni boshladim dedi yana nima ishlar qilding dedim qiynalgan insonlarni kontraktini to'lashga qarashyapman qiynalgan oilalarga yordam berishni boshladim men ham tushunib yetdimki ming katta pul amerikada topganim bilan ertaga oxiratim uchun hech narsa qilmayotgan ekanman deyapti ko'rdingizmi nima uchun musulmon biznesmen jamiyatga foydasi tegishi kerak oxirati uchun ertaga siz oxiratda men g'ayri dinga ishladim men yahudiyga ishladim men unga ishladim men bunga ishladim desangiz kechirasan o'zingni ummating uchun nima ish qilding deydi shuncha zo'r biznes qilibsan zo'r qilibsan lekin o'zingni ummatingga nima ish qilding deydi o'zingni xalqing uchun o'zingni tug'ilib o'sgan yurting uchun nima ish qilding deydi ko'rasizmi tushunayotganlar <laughs> bormi <laughs> <laughs> bir o'quvchi bundan bir ancha yil oldin bir o'n yillar oldin bitta o'quvchi qayerga kirmoqchisan desam avtodorojniyga kirmoqchiman nima uchun desam gayi bo'lmoqchiman dedi nimaga gayi bo'lmoqchin desa chunki gaya ko'chada turadi to'xtatgan paytda yaxshi pul dedi va kim o'rgatdi ha endi o'rgandimda deyapti qarang niyat xolis emas gai bo'lmoqchi ko'chada turib ko'p pul topmoqchi boshqa yo'li yo'qmi bola shunaqa fikrlayapti yana bitta abituriyent qayerga kirmoqchisan jahon tillariga nimaga jahon <imitation> tillariga bitirib o'qituvchi bo'laman qayerda ishlaysan universitetda ishlayman jahon <imitation> tilari nimaga jahondillarda o'qituvchilar yaxshi pul topar ekan sessiyada bitta moshina minsa bo'lar ekan ey ahmoq nahotki shunaqa fikrlayapsan o'qituvchi degan unvonni nomini shunaqaga olib kelyapsanmi dedim yaxshi ekan o'qituvchi bo'lmoqchi bo, niyating bor ekan lekin nega porani umid qilyapsan dedimda boyagi ham kallasini ushlab qoldi qayt bu yo'lingdan o'qituvchi bo'lsang xolis so o'qituvchi bo'l lekin pora uchun o'qituvchi bo'lma dedim bittasi keldi kafe ochmoqchiman yaxshi kafeda nima sotasan ha ichkiliklar bo'lmasa savdo yurmaydi ichkilik qo'ymoqchiman qarang bola fikrlashi qanaqa ichkilik qo'ymasam kafem yurmaydi bu qayerdan eshitgan ha ota onasidan yoki jamiyatdan qo'ni qo'shnidan kimlardandir eshitgan ichkilik qo'ymasam kafe yurmaydi mana fikrlash xatomi ma? maqsad islomiy emasmi unaqa biznes harom forex yoshlar juda qiziqib qolgan forex trading deganiga qiziqib qolgansizlar to'g'rimi treding eshitganlar bormi forex treyding mana yosh bolalar hammasi уже eshitgan bu narsani treding chunki internetda chiqishyaptida nima deydi mana tradingni o'rganishlaring kerak treydingga pul tikishlaring kerak pulni pulga urasizlar mana foyda qoladi bittasi chiqib olib turib mana men treydingga pul tikib mana bunaqa moshina oldim mana man, man, bunaqa man, villada yashayapman şey kechirasiz trading halolmi qani jamiyatga foydasi bormi jamiyatga foydasi yo'q kimga xizmat qilyapti g'ayri dinlarga xizmat qiladi forexni tagida kim turibdi yahudiylar yevreylar turibdi a ey inson dedi forex trading bu halol emasku nimaga u ishni qilyapsan deydigan odam yo'qda ularga lekin ularni qilayotgan xatti harakati internetga chiqib olib bizni yoshlarimizni miyasini aynityaptida setviy marketing degani chiqib ketgan juda ko'payib ketdi ota onalar ayollar hammasi shunga o'ralashib ketdi azizlar qani halollik qani quloqqa tepib dorini sotish kerak nimadir sotish kerak kechirasiz jamiyatga nima foyda tegyapti undan odam kirgizsangiz pul berar ekan odam kirgizma mahsulotni sot mahsulotga pul ber buyumga pul berish kerak odam kirgizsang pul ber piramidaku bu moliyaviy piramida moliyaviy piramida harom kripvalyuta ko'payib ketdi o'quvchilar nima uchun men sizlarni ogohlantirib qo'yapman internetda chiqayotgan hammaga ham ishonch yo'q internet bu g'irt yolg'onchi moshennik ham chiqyapti faqatgina nima bo'ladi mashinniklarning ko'pligini evaziga ilm ahli internetda kam ko'rinib qolyaptida yoshlarimiz esa qiziqib ketib qolyapti bir kun o'quvchilar yig'ilib kelyapti nima deydi aka forekga qiziqib qoldik shu haqida bizga ma'lumot bering tredingga qiziqib qoldik anavi o'n to'rt yoshlimi o'n besh yoshli bir qizcha internetga chiqibdida o'sha tredingdan katta pul topdim deb maqtanib gapiribdi uni bir musulmon videoga olibdi va tarqatyapti internetga videoga olgan nima ish qilyapti haromni tarqatyaptimi demak siz videochi bo'lmoqchimisiz qilayotgan ishingiz tarqatayotgan ishingiz halolni tarqatsin haromni emas harom ish bilan shug'ullanib turgan insonni videoga olib internetga tarqatgan inson nima ish qilyapti boshqa insonlarni miyasini zaharlayaptimi aziz yoshlar ogoh bo'lamiz jamiyatga foydasi tegmaydigan odamlarni aldab pul topadigan bizneslar biz uchun emas demak filtrlaymiz internetda chiqayotgan har xil narsani ko'rib xulosa qilmaymiz boya aytdim ong osti chalg'itmay turinglar ong ostidagi xulosalar siz videoda ko'rasiz u o'n to'rt yoshli qizcha endi hammaga yoqib ketyapti u qanday qilib pul topdi u o'zbek internetdan menga yozibdi aka siz nima deyapsiz deb chunki men internetga chiqib aytdim nima qilyapsanlar dedim bizni yoshlarimizni miyasini aynitib haromga urg'u qo'ydirib alami kelibdida siz asoslanmasdan gapirmang men asoslanib gapirdim internetga o'zimni ustozim bilan savol javob qilib internetga qo'yib qo'ydim ko'rsin shular bilsin deb o'shani ko'ribdi o'sha o'n to'rt yoshli qizcha ko'ribdida menga yozyapti internetdan aka nima deyapsiz yana aytaman dedim ko'p ko'ppala aytaman dedim meni yoshlarimni meni millatimni yo'ldan og'dirma sen dedim harom ishing bilan yo'ldan og'dirma dedim tushunyapsizmi nima deyapman demak siz ko'rayotgan narsa aholimizga jamiyatimizga foydalimi foydasizmi bo'ldi o'sha halol haromligini shuni bilib olasiz jamiyatga foyda keltiryaptimi yo'qmi o'zi islom nima deydi ummatga foyda keltiradigan bo'lishi kerak agar jamiyatga foydasi kelmayaptimi bilingki u biznes biznes emas уже haromga o'tib ketadi esinglardan chiqmasin demak farzand tarbiyasini o'ylab kasb tanlash kerak agar o'sha inson gai bo'lganda edi boyagi o'quvchi abituriyent o'quvchi gai bo'lganda edi yo'lga to'xtatib boyagi maqsadini amalga oshirganda edi farzandiga nima degan bo'lardi farzandi otasini gailikdan topayotgan pulini yeb katta bo'ladimi то ест o'sha to'xtatib turib bir ikki so'm olgan pulidan katta bo'ladimi bola aql hushi yetganda nima deydi de? ota siz nima qilib qo'ydingiz to'g'rimi ertaga farzandingiz sizga chiqib ketadi siz nima qilib qo'ydingiz nega bunaqa ish bilan shug'ullandingiz oyligingiz yetmasmidi nega ko'chadagi insonlardan pul olyapsiz nega bolalardan pul olib o'qishga kirgizyapsiz deb aytadi yoshlar уже internet rivojlanib ketdi aql rivojlanib ketyapti o'shaning uchun aziz yoshlar hozirdan ertangi bo'lajak farzandingizga munosib ota ona bo'lish uchun hozir qadamni to'g'ri tashlashingiz kerakda hozir niyatingizni to'g'ri qilishingiz kerak ertaga farzandim chiqib turib meni izza qilmaslik uchun hozirdan to'g'ri qadam tashlashimiz kerak ekan azizlar o'ninchi o'n birinchi sinflar tushundikmi o'z <laughs> Öz, ustida doimiy ishlash shart lirik chekinish o'quvchilarimiz tomonidan iqtidorli o'quvchilarimiz chiqar ekan <laughs> o'zi qiziq bo'lyaptimi kimga qiziq bui svistok chalmaymiz azizlar svistok chalmanglar yaxshi odat emas svistok chalish iltimos svistok chalish qarsakni o'zi yetadi menga svistok chalmanglar bo'ldi demak lirik chekinish qilamiz keyin davom ettiramiz ho'p rahmat minnatdorchilik bildiramiz aziz do'stlar qarshi olasizlar sahnada target maktabining tinchlik filiali o'quvchilari go'zal chiqishlari bilan gulduros qarsaklar bilan olqishlab turasizlar marhamat tinchilik filialini o'quvchilari go'zal raqslar bilan mehmonlarni mamnun etib qo'yishadi marhamat

misli yulduzdir harovlarga qaraganimizda ko'zlaringizda quvonch mas'uliyat va albatta qo'rquv bo'ladi bitta savol Men yulduzga yetarmi kimman? assalomu alaykum hammaga Men ismim Marajab va hilola Men target international tinchlik filiali u prezident birinchi prezidentiman shuningdek birinchi farzand birinchi qizlar lideri va birinchi SU prezidenti buning tagida katta mas'uliyat katta motivatsiya va katta qo'rquv demakdir 9 to'qqizta sportga bordim ikkita kasb hunarda o'zimni sinadim hammasi bular o'zimni kashf qilish uchun edi buning tagida menga katta dalda berib turgan bu ota onam edi ularga katta ta'zimim va cheksiz tazimlarimni etib qo'ygan bo'lardim Men o'zimni kelajagimni target bilan bog'lamoqchiman va biznes qizlar uchun emas degan fikrni noto'g'riligini isbotlayman yorug' kelajak target bilan hayot bu o'zingizni topishdan iborat emas balki hayot bu o'zingizni yaratishdan iborat hammaga assalomu alaykum man jamshid mirzayev target xalqaro maktabining target xalqaro maktabining to'qqizinchi sinf o'quvchisi va bo'lajak kiber xavfsizlik mutaxassisiman men bu maktabga kelishimdan oldin maqsadi bor lekin u maqsadga intilmaydigan bola edim va bu ancha yillar davom etdi va men o'zim tenga bolalarga nazar sola boshladim ularni maqsadi bor edi va u maqsadga ular erishishni xohlashardi va men ota onamga и o'zimga va'da berdim men o'zgaraman jannat onam menga target xalqaro maktabini tavsiya qildilar va men rozi bo'ldim men bu maktabga kelishimdan birinchi kuniyoq menga qo'limga kitob tutqizishdi savdogarlar ustozi haqiqiy omad kaliti oldinglarda o'qiganlar bor to'g'rimi adashmasam hamma o'qigan to'g'rimi man bu kitobdan nima oldim halol pul topish do'stga sadoqat bilan sadoqatli bo'lish va o'zini oldiga katta katta maqsadlar qo'yishni o'rgandim va buni faqat men emas butun maktab o'qidi va bu maktabda man tushundimki что işte, bu yoqda liderlik liderlik muhiti bor edi ustoz o'quvchi tarbiya bu hammasi oddiy maktabdan ajralib turardi va mana oradan bir oy o'tdi va su ya'ni target yoshlar ittifoqi jamoasini tashkillashtirishdi va men u yerda o'zimni liderlik xususiyatimni ko'rsatishga qaror qildim va men target yoshlar ittifoqi ya'ni syuni vitse prezidenti bo'ldim va men o'zimni ota onamga va targetga minnatdorchiligimni bildirib qolaman ustoz ustoz o'zi kim bu inson zamirida nimalar mujassamlashgan ustoz bu hayot ustoz bu kalom ustoz bu kelajak demakdir assalomu alaykum men targetning ielts kursi talabasiman komilova shahzoda biroz o'tmishga nazar soladigan bo'lsam avvallari men orzu va umidlari bo'lgan ammo ular sari olg'a qadam tashlashda o'z kuchiga ega bo'lmagan bir oddiy qiz edim darslarni yaxshi o'zlashtira olmaganim sababli goho kechalari yig'lab o'tkazardim bu esa menda ko'plab muammolarni keltirib chiqarardi va men aynan shu kunlarda yaxshi bir ustozning tahsiliga muhtoj edim va men ana shunday o'qituvchini targetda topdim bundan so'ng o'z ustimda ishlashni boshladim targetga ilk bor qadam qo'yar ekanman menda bir savol men bu yerga moslashib keta olamanmi to'g'ri boshida bu yerda moslashishim juda ham qiyin bo'ldi goho gruppadoshlarim oldida o'z fikrimni aniq va ravshan bayon qila olmasdim bu esa mening eng katta muammolarimdan biri hisoblangan oradan vaqt o'tgach biz birgalikda dars tayyorlashni yo'lga qo'ydik va aynan ana shu kundan boshlab mening qalbimda ularga bo'lgan mehr va muhabbat tuyg'usi namoyon bo'ldi hozirga kelib esa biz go'yo bir oilamiz ular bilan o'tgan har bir xotira har bir daqiqa yuragimning tub tubiga joylashgan men va guruhdoshlarim ustozimiz orqali o'z bilim va ko'nikmalarimizni yanada mukammallashtirib yangi bilimlar sari olg'a intilmoqdamiz shuni ta'kidlab o'tish joizki target menga juda ham ko'plab imkoniyatlar eshigini ochib berdi va ochib bermoqda va men shuni bemalol qo'rqmasdan ayta olaman men kelajakda albatta olgan bilimlarim orqali o'z maqsadimga erishaman hayotda o'z o'rnimni egallayman rahmat minnatdorchilik bildiramiz tinchlik filialiga aziz do'stlar qarshi olasizlar sahnada sergili filiali ko'rinish beradi marhamat assalomu alaykum hammaga sizlarni turkiston san'at saroyida ko'rib turganimizdan bag'oyatda xursandmiz sizlarga sergeli filial student union o'quvchilari tomonidan sahna ko'rinishi sahna ko'rinishida ikki qahramonimiz alimardon va maqsudning hayot yo'llaridagi farqni ko'rishingiz mumkin e'tiboringizni sahnaga qaratishingizni so'rab qolamiz marhamat <laughs> Okay, our lesson is over so your homework is to choose one university which you are going to apply in the future. Everyone, did you you understand? Okay, hope you see again. futureedyuunertakendi esa maktabdagi holat maqsudda o'quvchilar dars tugadi uyga vazifa mavzuni o'qib konspekt konspektkelash tushunarlimi dars tugagandan so'ng har ikkala qahramonimiz uylariga qaytishdi ularni uylarida ota onasi onasi aniqrog'i kutib oldi assalomu alaykum onajon yaxshi yaxshi rahmat to'g'risini aytganda bugun kunim juda zo'r o'tdi o'qituvchimiz bilan amerika universitetlari haqida gaplashdik shunday qilib men amerikada o'qimoqchiman o'shanga sizni fikringizni bilmoqchiman bolam agar o'zing shu yo'lni tanlagan bo'lsang omadingni bersin qayerda bo'lsang ham sovg'a salomat yuzimizni yorug' qilsang bo'ldi bolam albatta menga ishoninglar men albatta qilaman buni endi esa Mahsud uyga kelib onasiga shikoyat qildi o'zining haqida. ha nima bo'ldi yana maktabda o'qigim umuman kelmayapti umuman o'qiyim kelmayapti yo'q fanlar fizika adabiyot umumana fanlarga qiziqmayman undan ko'ra ko'chaga chiqib ishlaganim yaxshiku ey sal o'zingni bosib olsangchi bolajonim sen bizni qiyinchiliklardan qutqaradigan yagona umidvorimizsan yaxshi o'qib yaxshi maosh beradigan ishga joylashishing kerak ey sen bunaqa yurishing bo'lsa ertaga kim bizni boqadi ha bir gap bo'lar onasining gaplaridan so'ng maqsud juda ham xafa bo'ldi va yo'lda qo'shnisi bo'lgan Almardonni uchratib qoladi va ularning suhbati mana bunday davom etadi. Ey, etadimasud do'stim yaxshimisan nima gaplar o'qishlaring yaxshimi e o'qishlarini qo'y gapirma maktab vapshe dabdala umuman yoqmayapti qayerdagi yo'q fanlar ha meni qo'y o'zingda nima gaplar xususiy maktabda o'qiyapsan deb eshitdik xudoga shukr o'qishlarim yaxshi hozir asosan matematika bilan ingliz tilidan tayorlanyapmiz o'qituvchimiz amerika universitetlarini taklif qilgandilar. o'shanga amerikada o'qimoqchiman bilasan hozir oilaviy ahvolimiz ham sal og'irroq ham shu maqsadarga keladigan bo'lsak amerikada o'qib davlatimizga qaytib kelibitta katta biznes ochib ham oilamizni bu ahvolda olib chiqib ham davlatimizga foydam tegishini xohlayman hozir zo'r g'oya berding shunday ishim boredi o'ti kelmasama mayli mayli yana ko'rishamiz Do'stdan <laughs> olgan <laughs> katta motivatsiyasi bilan maqsud oyisining oldiga shoshib keldi assalomu alaykum oyijon yaxshi o'tiribsizmi alaykum assalom yaxshi keldingmi o'g'lim yaxshi rahmat qo'shnimiz alimardon bor ediku gula opani o'g'li ha ha ana shu amerikagacha ikkita yoki uchta fan bilanchi o'qisa bo'ladi dedi kecha maslahat olgandim Ana shunga hozir men amerikada o'qimoqchiman amerikani maqsad qildim o'zimga e qanaqa amerika o'g'lim O'zing bosib chi, sal amerika qayerdayu biz qayerdamiz O'z bozor kunimizni ko'rayotgan bo'lsak amerikani o'qishlarini qanaqa qilib to'laymiz osilmasang chi, eskilardan qolgan gap bor, ko'rpangga qarab oyoq uzatsang bo'lmaydimi e shu paytgacha bironta fikrini ma'qullab chiqmagansizlar maqsud oyisining gaplaridan so'ng yana juda ham qiyin ahvolga tushib qoldi va bu safar u o'zining rejalarini sinfdoshlariga aytib berishga qaror <laughs> qildi bolalar bolalar menda воще zo'r g'oya bor kecha qo'shnimiz alimardon bilan gaplashib bordim u ikkita yoki uchta fan bilan amerikada o'qish mumkinligini aytdi men kelajakda amerikada o'qiyman e amerikada o'qimoqchimisan h buni qara amerikada o'qimoqchi ekan yo'g'e amerika deysanmi jinnimisan undan ko'ra qozog'istonni topshir kecha dadam bilan borib keldik pulini to'lab bemalol o'qisang bo'larekan imtihon imtihonsiz qabul qilishar ekan o'qishni bitirganingdan keyin diplom olib bemalol ishlasan ham bo'larekan amerika deysan alimardonning maktabida esa boshqacha holat edi so good morning everyone i hope you rest good well morning. so what was your homework guys choosing university university okay okay. who chose? who's ready i have chosen. i have have chosen chosen okay. harvard because because of uh, because of that it's the my dream as well as And there is a better qu educational system. Okay, what about you? I have chosen MIT University because it has a ranking among the top universities in the world. Okay, so, student, which university did you choose? I have choose, chosen Cambridge University. Oh, that's great. And I have chosen Oxford University. Oh, that's great, guys. I wish you good luck. <laughs> hop va alimardon vaqt ozgina chegaralangan ekan mehmonlardan o'quvchilardan iltimos uzr so'raymiz rahmat rahmat minnatdorchilik bildiramiz davra markaziga davra markaziga Begzod Jalilovning umidli shogirdlaridan target maktabining bitiruvchisi sarvar aripov marhamat sarvar aripovni sahnaga taklif qilamiz ular bilan ozgina suhbat bo'ladi marhamat ation o'quv markazida 2 oydan beri tahsil olaman men kelajakda westminster universitetiga topshirmoqchiman va bunda matematika fanidan menga yaqindan yordam berayotgan sardor bektursonovga o'z minnatdorchiligimni bildiraman o'z kelajagingizni targetdan boshlang kanali kuzatuvchilari mening ismim sarvar arabov men roppa bundan bir yil avval target xalqaro maktabiga o'qishga kelib qo'shildim va men bu yerda chuqurlashtirilgan metodika asosida sifatli ta'limga ega bo'ldim matematika ingliz tili va biznes treninglar ham shularning jumlasidandir men o'zimni bemalol maktabimizning muvaffaqiyatli bitiruvchilaridan deb hisoblayman bir vaqtning o'zida o'zbekistondagi ta top universitetlarga qabul qilindim men o'zimni oldingi yilgi holatimdan kelib chiqib bemalol ayta olamanki targetni tanlab adashmadim assalomu alaykum hammaga manm <laughs> man target maktabini oldingi yilgi bitiruvchilaridanman alhamdulilloh o'n <coughs> birinchi sinfni o'quv yilini muvaffaqiyatli bitirib qo'limizga shahodatnoma oldik ko'pchilik savol berishadi bu dunyoda yoki shu hozirgi yashab turgan paytingizgacha qilgan to'g'ri qaroringizni bering beringayting bizga desa ko'pchilik qiynaladi masalan o'ylantirib qo'yadigan savol va keyin shunda manga bir kuni shu savolni berishdi manga bir kuni shu savolni berishdi va man shunaqa javob berdim mani aytdimki targetga birinchi kelib qo'shilgan kunim bu mani hayotimdagi eng katta qilgan tanlovim va eng katta qilgan to'g'ri tanlovim bo'lgan ekan sababini aytaman target manga nafaqat bilim berdi va hayot darsini ham berdi va shuni ham bemalol aytishim mumkin o'qituvchilarimiz shahzodaga ingliz tilini dars berganlar matematikadan sardor aka dars berganlar va boshlang'ich ingliz tilidan zokir aka va mani ko'plab qo'llab quvvatlagan ziyodilla akaga o'zimni rahmatimni aytaman iltimos bir qarsak chalib qo'ysanglar shu o'qituvchilarga mana bu yerda o'tirganlarni ko'pchiligi taniydi o'qituvchilar o'quvchilar juda ham yaxshi tanishman va endi mani bilganlar biladi man ieltsdan uh, birinchi urinishda işte besh yarim natijani qo'lga kiritganman besh yarim natijani qo'lga kiritganman va o'sha paytida niyat boshqa edi to'g'risini aytaman niyat undanda baland edi lekin man boshqa natijani qo'lga kiritdim Celular, momento, Pero, ini, lei, Porque, ahora, karam, donc, man o'zi shunaqa tagidan insonman ya'ni o'zimni ichimdagilarni tashqariga ko'rsatmayman o'sha paytda besh yarim chiqibdi seniki deb man o'zimga ham birovga aytishganda besh yarim chiqibdi deganda man ham ha mayli endi nima bo'lsa bo'lardi deganmanu lekin ichimdan tugab bo'lganman chunki olti yarim yetti kutib turgan odam o'zidan o'zi natijada besh yarim chiqsa uncha muncha odam sinib qoladi keyin nima qildim manga o'sha paytdi o'qituvchilarimiz o'quvchilar hammasi aytdiki yonimda bir o'qiganlarimiz bo'ldi sarvar endi sen singapurскийda o'qisang yetadi 5.5 yarim singapurskiyga o'tadi bo'ldi endi singapurskiyda o'qi deyiz Men nima de dedim yo'q dedim Men no uni qayta tayyorlanaman qayta tayyorlanib men qayta topshiraman xudo xohlasa katta ball olaman dedim va xuddi shunga o'xshagan narsa meni uh, Westminster minster universitetiga topshirayotganimda ham bo'ldi Westminster <coughs> universitetiga <coughs> <coughs> topshirayotganimda <coughs> <coughs> man birinchi matevatika imtihonidan yiqildim birinchi matematika imtihonidan yiqildim va unda ham sardor aka matematika o'qituvchimizni o'rinlari juda judayam katta hozir o'zlari yo'q bo'lib qolibdilar ularga juda judaham katta rahmat aytaman sababi qo'llab quvvatladilar tez tez harakat qil yana topshir yana urinasan o'tasan uxlasan bu qilasan shunaqa nima desam bo'ladi mani qo'llab quvvatlaydigan fedbeklar bo'ldi to'g'risini aytaman va uni orqasidan men vesmitrham ikkinchi marta imtihon topshirdim ieltni ham ikkinchi marta topshirib alhamdulillah olti yarim natijani qo'lga kiritdim va Westminster matematikasidan ham o'tdim rahmat kattakon meni slaydimga o'tkazib beringo mana bu formulani o'rgatib qo'ymoqchi edik judayam zo'r muvaffaqiyat formulasi demak energiya ko'paytirilgan harakat ko'paytirilgan holat natijaga teng juda yam zo'r formula demak energiya nima degani odamdagi o'sha motivatsiya motivatsi ka motivatsiya qachon keladi qachon qaysidir inson duo qilganda motivatsiya oladi ollohdan so'raganda oladi kimdir unga bir gapirganda motivatsiya oladi bu hammasi o'sha energiya hisoblanadi demak eshitdik qabul qildik hozir mana siz ham o'tiribsiz eshitdiz energiya oldingiz harakat endi turib harakat qilish kerak harakatini qilish kerak nimadir urinish kerak o'sha narsaga erishish uchun holat esa holat his qila olish kerak ya'ni boya ong osti deb gapirdikku ong ostida xulosalar bilan harakatga olib keladi xulosalar demak o'sha xulosalarni berishda holat juda ham muhim rol o'ynaydi ya'ni holat mana tasavvur qiling siz ertaga katta biznesmen bo'lmoqchimisiz o'zingizni katta biznesmendek his qila boshlang siz ishtiyoqingiz bor maqsad qo'ydingiz energiya bor harakat qilyapsiz ingliz tili qi o'qiyapsiz matematika o'qiyapsiz biznes darslarini it darslarini o'qiyapsiz bu sizni harakatingiz endi holat deganda o'sha o'zizni xuddiki o'sha narsaga erishgandek tutib yurishingiz kerak bo'ladi tushunyapsiza uh, bu yerda na teng natija dedik energiya harakat holat bularning hammasi sababini qilish siz energiya oldingiz harakat qilyapsiz lekin o'zizni o'zingiz ujiz ravo ko'rmayapsiz o'sha narsaga ya'ni holat ishlamayapti o'zizni o'ziz ujiz ravo ko'rishingiz kerak o'zizga misol katta pul topmoqchiman deman fikr keldimi sizga o'shanga harakat qilyapsiz va harakatingiz jarayonida o'sha narsani o'zizga ravo ko'rishingiz kerak ravo ko'rgandagiizda mana shu uchta narsa ishga tushadi va natija ollohdan sababini qildik natijasi ollohdan ko'ryapsiza <gör> agar shularni ichidan tasavvur qiling bittasi nolga teng bo'lsa nima bo'ladi tenglik nolga teng bo'ladi to'g'rimi energiyangiz zo'r yuz harakatingiz zo'r yuz lekin holatingiz nol o'zizga o'ziz ravo ko'rmayapsiz nima bo'ladi natija nol bo'ladi energiyangiz yuz harakat ellik holat nol nima bo'ladi yoki holat ham ellik natija qanaqa bo'ladi siz kutganday bo'lmaydi to'g'rimi demak energiya yuzmi harakat ham yuz bo'lsin holat ham yuz bo'lishi kerakda tushunyapsizlar a ho'p maqsad qo'yishda smart qoidasi nimalardan iborat mana smart bu ıı, ya'ni qisqartma s harfi specific ya'ni aniq bo'lishi kerak aniq bo'lishi kerak maqsadingiz m harfi o'lchab bo'ladigan bo'lishi kerak a harfi erishib bo'ladigan bo'lishi kerak r harfi mos bog'liq bo'lish kerak t harfi muddatga bog'langan bo'lish kerak aniq bo'lish nima aniq nimaga erishmoqchiman bizda hamma o'quvchilarimda bor bloknot tarqatganmiz biznes bloknot. o'shanga yozamiz nimani aniq erishmoqchi bo'lgan narsangiz demak siz hozir qisqa muddatda nimaga erishmoqchisiz ingliz tilini qanaqadir darajasiga matematikani qanaqadir darajasiga erishmoqchisiz maktabni bitirgandan keyin nimaga erishmoqchisiz aniq yozing aniq bo'lsin qachon qayerda qanday qilib kim bilan shart sharoitlar qanday bo'ladi nega aynan shu maqsadga erishmoqchiman bu maqsadga olib boruvchi boshqa yo'llar ham bormi mana shu savollarni aniq berib o'sha savollarga qo'yayotgan maqsadingiz javob yoza olishingiz kerak demak bu maqsadni birinchi o'rinda aniqligi mavhum bo'lmasin oyga chiqamiz yoki u yoqqa boramiz emas конкрет qachon bormoqchisiz nima qilmoqchisiz qanday qilmoqchisiz o'zizda hozirgi aql salohiyatingizdan kelib chiqqan holda mana shuncha hozir men tushuntirdim maqsad qo'yishlarni niyatni hammasini tushuntirdima demak siz mana shu ilmingizdan kelib chiqqan holda beshinchi sinf o'zini darajasida o'ninchi sinf o'zini darajasida aniqlikda yozadi oltinchi sinfga o'tganingizda bu narsani bitta takrorlab yana rivojlantirasiz yettiga o'tganda yana rivojlantirasiz o'n birga o'tganda rivojlantirasiz universitetga kirganda yana bir ochib qaraysizda yana rivojlantirasiz aniqlashib boraveradi maqsad qachonki yozganimizda demak maqsadni doim o'lchab oladigan bo'lsin ya'ni siz yo'lda adashmasligingiz va motivatsiyani yo'qotib qo'ymasligingiz uchun erishishingiz lozim bo'lgan bosqichlarni belgilab oling ya'ni mana beshinchi sinfda nima qilaman oltida nima qilaman yettida yoki yani, 'nda o'n birda universitetda birinchi kurs ikkinchi kursda nima qilaman bitirganda nima qilaman hammasini mana o'lchab yozish kerak avvalgi holatingiz bilan solishtiring o'sish bo'layotganini o'lchab boring buning uchun quyidagi savollarga javob berishingiz kerak bo'ladi qanchaga o'zgardim nimaga o'zgardim maqsadga erishganimni qanday bilaman mana qarang yozib qo'ymaydigan bo'lsangiz maqsadga erishganingizni qanday bilishingiz mumkin nechta nimadir erishmoqchisiz nechta nimaga nimadir tushunyapsiz a keyingisi maqsadingiz real erishsa bo'ladigan bo'lsin boshqacha aytganda u sizni qobiliyatlaringizni sinovdan o'tkazishi sizni ishlashga izlanishga majbur qilishi lozim lekin shu bilan birgalikda u amalga oshirishning iloji bo'lishi kerak erishsa bo'ladigan maqsad qo'y quyidagi ikki savolga javob berishi zarur bo'ladi buni qanday amalga oshiraman boshqa faktorlarni hisobga olganda masalan moliyaviy imkoniyatlaringizni hisobga olib bu maqsad qanchalik real hozir misol uchun universitetni bitirib moshina ishlab chiqaradigan zavod ochaman desangiz qanchalik real bu real emas to'g'rimi demak siz moshina ishlab chiqarishni istayapsizmi demak siz universitetni bitirganda oldin moshina ishlab chiqaradigan zavodga ishga kiraman ishini o'rganaman qiziq bo'lyaptimi moshina <laughs> ishlab chiqaraman ko'pchilik qiziqadi elektromobilga boshqaga demak moshina ishlab chiqarishning pog'onalaiga bo'lib chiqishimiz kerak o'lchashimiz kerak realligini o'lchashimiz kerak maktabni bitirib yoki universitetni bitirib yugurib borib moshina zavodi ochib bo'lmaydi oldin kiraman ishlayman ish o'rganaman tajriba orttiraman e, investor topaman Kadamma, kadam, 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 kadam Vaxt, pul yig'aman deb qadamma qadam qadamma qadam yozishimiz e, kerak bo'ladi kelishdikmi vaqt pul o' ko'pchiligimiz uchun dedlaynlar dedlayn degani muddat harakat qilishimiz uchun eng yaxshi motiv bo'lib xizmat qiladi o'zingiz uchun muddat qo'ying va unga qat'iy amal qiling unutmang ular real va moslashuvchan bo'lishi lozim vaqtni to'g'ri belgilash uchun quyidagi savollarga o'zingiz quyidagi savollarni o'zingizga berib borishingiz kerak qachon olti oydan keyinmi olti haftadan keyinmi yoki bugunmi yoki bir yildan keyin yoki besh yildan keyin boyagi aytganimdek vaqt kesimida o'lchab chiqishingiz kerak o'sha vaqtni ichiga keyin reallashadi sizni qo'yayotgan maqsadingiz kelishdikmi bolalar o'quvchilar bu o'sha dunyoqarashda demak birinchi o'zizga ishonch ishonchingiz harakatga undaydi harakatingiz odatga aylanishi kerak odatdan xarakteringizga o'zgarish kerak xarakteringizdan уже kelajagingizga o'zgaradi tushundigiza hozirdan siz nimadirga odatlaning maqsad qo'yib yozib maqsad qo'yishga odatlanib bu narsani harakat xarakteringizga singib qolishi kerak har kunlik maqsadlaringiz yozilib borishi kerak demak bu smart qoidasini yana darslarimizda yana ham bunga qaytamiz va misollar bilan ishlaymiz darsda siz aktava nimaligini bilasizlarmi kim eshitgan aktava nimaligini yo eshitmaganmisizlar aktava odam qancha haligi nima deydi energiyaga to'lsa позитивный muhitga aylansa odamni endorfen degan garmon ishlab chiqar ekanda bu endorfen garmoni odamni sog'lomlashtiradi uh, yana ham energiya <coughs> kuchliroq qiladi inson qachonki siqilib qolsa qiynalib qandaydir o'zini nima deydi negativный ovozsa bunda xolestrin garmoni ishlab chiqariladi eshitgansizlar xolestrinni insonni organizmida xolestrin ko'payib ketsa odam kasal bo'ladi kasalliklar yangi kasalliklar paydo qilib kelaveradi a endorfen esa odam qachon xushchaqchaq kulib yursa unda endorfin <coughs> garmoni chiqadi va u endorfen orqali kasalliklarni yengadi hech ko'rganmisiz kasal insonga borib sen sog'ayib ketyapsan seni ko'rinishing yaxshi desa boyagi yo'g'e oyna yo'qku uni oldida yo'g'e yaxshilanyapmanmi miyada nima paydo bo'ladi xulosa qanday bo'ladi ong ostida demak men yaxshilanyapman degan xulosa paydo bo'ladi to'g'rimi u yaxshilanish insonni o'sha tezroq sog'ayib ketishiga olib keladi va o'sha ong ostidagi poзиtivный xulosalar inson organizmida endorfen garmonini ishlab chiqarar ekan shuning uchun azizlar doim pozitivni yurishimiz doim yaxshi kayfiyatda yurishimiz kerak o'sha endorfin garmoni ko'proq ishlab chiqarilsin doim sog' bo'lib yurishimiz uchun hozir xudo xohlasa mana shu aktavani aktavalar nima uchun qilinadi <coughs> o'sha endorfin garmonini ko'proq ishlab chiqarish uchun aktavalar qilinadi bir mazza qilib haligi endorfin garmonlari chiqsin ichinglardan shunaqangi bir energiyaga to'linglar xudo xohlasa orqaga suyanib olinglar hamma bemalol erkin o'tirib olinglar telefonlar без jiringlab chalg'itmasin hamma erkin o'tirib olsin iltimos hech narsani o'ylamay yaxshi kayfiyatda orqaga tashlab olinglar mana shuncha gapirdik hozir hammasi endi amaliyotda qo'llashimiz uchun bitta aktava qilib olishimiz kerak bo'ladi hozir bo'ladih hamma o'tirib oldi iltimos turmanglar men chalg'ib ketib qolaman chalg'ib ketsam maktabham ana svet o'chgani zo'r bo'ldi ko'zinglarni yumib olinglar telefonlarni yig'ishtiramiz iltimos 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 hamma telefonni yigishtirsin. ozgina ko'p emas bir to'rt minut vaqtingizni olaman hamma suyani bemalol erkin o'zini his qilsin ko'z oldiga o'zini kelajagini ota onalar farzandini kelajakdagi erishayotgan yutuqlarini ko'z oldidan asta o'tkaza boshlaydi iltimos yosh bolalarni tinchlantirib olaylik hamma suyanib olsin suyanib oldim. Hammaning ko'zi yumuqmi hamma ko'zini yumsa kim boshlayman hammani ko'zi yumiq' a ho'p hammani ko'zi yumiq bo'lsa hamma erkin his qilsin o'zini faqat muzikamizni balandroq qo'yasinandrq nima uchun men oddiy inson bo'lishim kerak nima uchun men oddiy universitetga o'qishim kerak nima uchun bir umr oddiy ishchi bo'lishim kerak boshqalardan nima kam joyim bor <laughs> <laughs> kambag'allar va o'rta me'yona insonlar nima uchun boy bo'la olmaydi chunki ular boylardek fikrlay olmaydi boylar, boylar nima uchun boy chunki ular boylardek fikrlaydi chempion qanday qilib chempion bo'ladi chunki u chempiondek fikrlaydi chempiondek harakat qiladi o'zini chempiondek tasavvur qila oladi endi men ham eng boy inson bo'laman menda ham imkoniyat bor endi men ham boylardek fikrlashim shart men ham eng zo'r universitetga kirishim shart men ham eng zo'r insonlardek bo'laman men ham eng boy insonlardan bo'laman menda ham imkoniyat bor ha ha menda ham imkoniyat bor chunki olloh menga ham imkoniyat bergan oddiy ishchi bo'lish menga emas men ham eng zo'ri bo'laman ha ha menda men ham imkoniyat bor men ham insonlardek manfaati tegadigan inson bo'laman odamlar qadrini biladigan inson bo'laman ko'p savob ishlar qilishim uchun ko'p pul topishim shart kelajakda farzandlarim uchun ham eng zo'r ota ona bo'laman farzandlarim tarbiyasida o'rnak bo'laman menda ham imkoniyat bor men ham eng zo'ri bo'lishga loyiqman ha ha menda ham imkoniyat bor olloh menga ham imkoniyat bergan men bu imkoniyatdan foydalanaman qanday oilada o'sishimdan qat'iy nazar alloh menga ham imkoniyat bergan men ham jamiyatda yetuk inson bo'laman men ham xalqim uchun xizmat qilaman men ham barcha yutuqlarimga mustaqil o'zim erishaman men bunga qodirman ha ha men bunga qodirman men eng zo'r universitetda o'qiyman kontrakt pulini o'zim bemalol to'layman men bunga qodirman ha ha men eng zo'r universitetda o'qiyman kontrakt pulini o'zim bemalol to'layman men bunga qodirman chunki olloh menga ham imkoniyat bergan men buni uddalayman men millatim uchun eng ko'p ish o'rinlar yarataman millatimni ori uchun men maydonga chiqaman ha ha millatimning ori uchun men maydonga chiqaman millatimning rivoji uchun vatanimning rivoji uchun men maydonga chiqaman chunki Alloh menga ham imkoniyat bergan ha ha men maydonga chiqaman Alloh menga ham imkoniyat bergan men Mening imkoniyatim yetadi men, men bunga qodirman men bunga qodirman men bungaqanday bo'ldi <laughs> <Ademun. inaudible> ko'ziga yosh kelganlar bormi ko'ziga haqiqiy samimiy yosh kelganlar bormi o'zimni haligi muzika endi birovniki lekin ichidagi gaplar o'zim mualliflik ichingizdan chiqdimi nimadir bo'ldimi nimadir his qila oldingizmi zo'r bugungi treningim natijalarini tahlil qilmoqchimiz fikrlashingizni o'zgartira oldimmi maqsad qo'yishni o'rgata oldimmi kimligingizni anglata oldimmi yangi o'zbekiston uchun nima ish qilishingiz kerakligini o'rgata oldimmi har ikki dunyo saodati uchun nima qilish kerakligini o'rgata oldimmi ota onalar farzandingiz uchun nima qilish kerakligini o'rgata oldimmi e rahmat demak men maqsadimga erishdim bugungi treningimizdan mana shularni maqsad qilgandim demak xudoga shukur maqsadimga erishdim